Zafar degan boladan qarzga olib kelib ko'targanman-da banini yechinadigan xonasida. Endi u paytda internet yo'q. Og'ir davrlarimni eng og'ri bu farzandingizga ko'rsatmaslik. Podkastlarda aytgansiz, ya'ni telexranitel bo'lib, ya'ni tan soqchi bo'lib ishlaganingizni. Lekin birortasida aytmagansiz kimga ishlaganingizni. O'zim bolam inomarkalarga o'tkazishni orzu qilganman. Mayli inomarkaga o'tkazmasang ham o'zing inomarkaga o'xshab moshni bo'dirdim-da, axat moshni bo'lgan. Xo'p, necha pul bor edi qo'lingizda ish boshlayotgan paytingizda? Bo'ldi, endi bitta sinab ko'ramiz. Qani qanchalik ishlaydi? Siz qimmat bora bilmaysiz? Boshqa trenerlar o'zini tanishtiradi videoda. Men videolarimda meni ko'rib turgan odamni o'zi bilan o'zini tanishtiraman. Yana ham blatnoy tilda olsangiz, tuning qilaman odamlarni. Minbarda ko'p odamlar bo'lar ekanda, ko'p odamlarni ichida ilmlilari kam bo'lar ekanda, bu sport kachok bo'lish uchun emas. Bir oylik daromadingiz 10 ming dollardan ko'pmi, kammi? Chunki rasxod shu narsani tushunib yetdim, yaxshi odamni kasal qiladi. Sizga shogird bo'lish o'rtacha necha pulga tushadi, taxminan? Hayot qaytaramizmi, birodar, 20 ga yana deyman. Jam bo'lib qoladi. Rizqim sochilgan, toshqinman. Orqangizda kim bor edi bu? Masalan, o'ylab qolishi mumkin-da, 1 yilda bunchalik ko'tarilish uchun siz qanaqadir proyekt bo'lishingiz kerak. Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son. Bu safargi mehmonimizni chaqirish oldidan biz o'ziga oz kichik so'rovnoma o'tkazdik, statistik ma'lumotlarni o'rgandik va juda shaxsan meni hayron qoldirgani bir nechta olimpiada sovrindorlari, jahon chempionlari pastda qolib ketib, ayni damda O'zbekistonda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish bo'yicha o'ziga xos trend maker bo'lib kelayotgan vatandoshimiz Axat aka Xudoyorov birinchiligini oldilar va biz juda ham ko'plab muxlislarimiz talablariga binoan Axat aka bilan deyarli bir oy muzokara o'tkazdik intervyugacha va buni uddasidan chiqdik. O'ylayman, bugun Dangalni bir o'zgacha sonini ko'rasizlar, chunki bugun biz ham boshqacharoq yo'ldan yurishga harakat qilamiz, ya'ni bu intervyuni yana ham sizlar uchun qiziqarli bo'lishi uchun. Qisqasi, baxtli bo'l atlet bugun Sportsuz ofisida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hamma bizni ko'rib turganlarga, vaqt ajratganlarga, chaqirganinglar uchun rahmat. Shunchalik hurmat qilib xursand bo'ldim. Rahmat. Bugun Axat aka, sizni juda ko'plab chiqishlaringizni men tomosha qildim. Shaxsan men o'zim ham ta'sirlandim. O'z to'g'risini aytsam, ijodkor odamni vaqti kam bo'ladi tomosha qilish. Masalan, o'zingiz ham hamma videolaringizni ko'ra olmaysiz, chunki videolaringiz juda ham ko'p. Vaqti kam vaqtingiz. Lekin sizni hamma videolaringizni ko'rib shuni tushundimki, testosteron, sog'lom turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanish, mashg'ulotlar, zaldagi harakatlar, bular haqida juda ko'p manbada juda ham ko'p ma'lumot bergan ekansiz, yetarlicha. No, lekin hali birorta proyektda men sizni shaxs sifatida ochib berishganini ko'rmadim. Ko'proq ish yuzasidagi holatingiz, sizni fikrlashingiz shu haqida bo'lgan. Bugun harakat qilamiz, sizni imkon qadar shaxs sifatida ochib berishga tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Tayyor, rahmat. Nechanchi yil qanday oilada tavallud topgansiz? 1989 yil 29 mart kuni o'qituvchilar oilasida tavallud topganman. Sirdaryo viloyati Baxt shahrida. Ya'ni o'qituvchi oilasida bo'lsa, bu qanchalik ta'sir qildi sizga? Ya'ni o'qituvchilar oilasidagi atmosfera biroz boshqacharoq bo'ladi boshqa oilaga nisbatan. Albatta. O'qituvchilar oilasida eng e'tiborga beriladigan jihati emotsiya kam bo'ladi. O'qituvchi har doim hamma narsaga tartib bilan yondashadi. Misol uchun, bugungi kundagi eng dolzarb masala farzandlarimiz ozgina mustaqil bo'lib qolsa, telefon qilib surishtiruv, boshqa narsa boshlanadi, emotsiyaga berilib ketib qoladi. Qattasan nima qozonding bilan? Ha, bu narsa farzandga qattiq ta'sir qilishi mumkin-da, battar chuqurlashib ketishi mumkin. Menda shu narsa bo'lmagan. Ota-onam iloji boricha hamma narsaga kak ta'lim vazifa nimasida sifatida kak ta'lim beriladi-yu darsda. Uyda ham xuddi shunaqa programma bo'yicha tarbiyalab katta qilishganman. Akkuratni. Hech qachon eng bugungi kundagi dolzarb eng og'ir masala bezovta qilishmagan o'sish jarayonimda. Bu juda ham qattiq ta'sir qilgan mustaqil bo'lib o'sishimga. Axat aka, mana shu yerga rasmlarni qo'yib ketamiz. Siz juda ham ozg'in, juda ham nimcha, juda ham kompleksli ko'milgan bola bo'lganman. Ya'ni suratlaringizda ham mana chekaroqdasiz, tortinchoqroqsiz. Da, men litsey do'stlarim ham hayron qoladi, maktab do'stlarim ham hech qaysi tadbirlarda kirib ijod qilmaganman. Uzoqdan kompleks bo'lganda endi detski deydi-yu. Tortinchoqroq. Da, tortinchoq, uyalchang bola bo'lganman.
Va hozir yondiryapsiz internetni. Endi simu svoyo vreme deydi, hamma narsani o'zini vaqti bo'ladi. Ko'nglimga tugib, yig'ib yurganman, qaysidir joyda ham o'zini portlaydigan payti keladi. To'g'ri ma'noda. Balkim davrim endi kelgandir. Ну, juda ham tortinchoq bo'lganman. Xo'p, siz o'zingizni qayta sindirib qurdingizmi yo davringiz kelishib qurdingizmi? Yo'q, bu paytda ham davrim bo'lgan. Kichkina krukda 3-4 ta og'aynilarim tushunardi to'shdi ijodni qaysi ma'noda. Ну, prikol oshna og'aynilar bilan hazil-huzul qilasiz-ku. O'sha paytda ham gapirishardi. Sanda obrazing yaxshi, o'zingni tutishing, nima qilishing. Ну, ko'pchilikning ichiga chiqqandan keyin to'xtab qolaverardim-da, tortinib qolardim. Balkim kimgadir yoqmas, kimgadir nima qilmas deb tortinib qolaverardim. Keyin uje payti kelgandan keyin qarasam, uje mani yo'nalishim sog'likka qarab to'g'ri kelgandan keyin betta uje uyatni yig'ishtirishga to'g'ri keldi. Chunki vaziyat shuni taqozo qildi. Yoshlarimiz semirib ketib qoldi, ajralish boshqa narsa bo'lgandan keyin bo'ldi, uje mikrofonni oladigan payting keldi axir. Chunki ichimdan o'tkizganimni gapirishim kerak edi. Filologiya fanlarida o'qigansiz, adashmasam, Milliy universitetda, falsafada, falsafada o'qiganman. Bir bu bilan sportni bu qadar birga olib ketishi o'sha payt tasavvur qilganmidingiz? Tasavvurimda bo'lgan, chunki sport uje mani oddiy kun tartibimga kirgandi. Xuddi ovqat mahali o'tirishimizga oddiy hol bo'lib qolganki, ovqat yeyishim kerak bo'ldi. Xuddi o'sha narsa menga oddiy hol bo'lib kelgan oxirgi 7-sinfligimda birinchi marta gantelni qo'shnimiz Muzaffar degan boladan qarzga olib kelib ko'targanman-da banini yechina degan xonasida. U paytda internet yo'q. Shu bilan shu kun tartibimga kirib ketgan, ilinib-ilinib, qoqinib, surilib, turtilib, oxiri oddiy holga aylanib qolganman uchun sport. Oddiy hol bo'ldi. Priyam tayyorlanib zalga boradik bir xillari. Yo'q, bu oddiy hol, oddiy xuddi ovqatga kelganda kelib ketaman. O'shaning uchun tasavvurimda bo'lgan. Hech qachon o'qishim bo'lib turib, bu qolib ketadi demaganman. O'qishim qolib ketgan, lekin buni qoldirmagan bu ishda. Chunki miyamda uje aniq fakt bilan bitta so'z aylanavergan. Keyingi etapga ham, keyingi uruvingga ham, hayotning keyingi yo'liga ham o'zingni faqat o'zing olib chiqa olasan. Xudo o'zingni sababchi qiladi. Demak, har kuni o'zingni xabar olib tur. O'zingni xabar olib tur degani o'qish emas, sog'ligingdan xabar olib tur degani. Shu, sog'ligimdan xabar olib turaman, bo'ldi. O'qish samasaboy ketaveradi. Qop, sizning hayotingizdagi ko'plab ma'lumotlarni o'rganib bildim. O'sha institutni tugatgan va undan keyingi hozirgi davringizni olmaymiz. Institutni tugatgan, turmush qurgan davringiz bor va o'shani orasidagi eng qiyinchiligiga to'g'ri keladi agar adashmayotgan bo'lsa, eng og'ir davringizga to'g'ri keladi. Og'ir davrlar kelgan. Og'ir davrlarimni eng og'iri bu farzandingizga ko'rsatmaslik. Farzandingizga juda qiyin. Chunki farzand bilmaydi yo'qchilikni ham, to'qchilikni ham bilmaydi. Videolarimni sizlarga tashlab beraman. Mana mana shunday hozir joylab qo'yib ketamiz. Ko'rsangiz bo'ladi. Shaxsan men ani metrodagi videoni ko'rib ta'sirlandim. Ha, men o'zim bolam inomarkalarga o'tkazish orzu qilganman. Mayli inomarkaga o'tkazmasang ham o'zing inomarkaga o'xshab moshni bo' dirdim-da, axat moshni bo'lgan. Moshni yelkalaring baquvat, bo'ylaring uzun, oyoqlaring qizingni ko'tarib yur, inomarkadan ham yaxshi bo'lib ber dedim. Va bugungi kungacha shu qizimni ko'tarib, endi inomarka mashinamga o'tkazishni imkoniyatini berdi Xudo. Ming shukr, nima qilaman? Bo'shashmaganman, tug'ilgan kunlarini ham hech nima bo'lmasa ham bir dona pirojnini olib kelib bo'lsa ham o'sha emotsiyani berib kelganman qizimga. Chunki mani farzandim bilmaydi. Mana shu eng qiyin protsess. Qolgan yo'qchilik hech qachon qiynamagan meni. Ya'ni farzandlar oldida buni bekitish. Bekitish juda og'ir. Ali yana bitta video rolikka ko'zim tushdi. Korzinkani Kalyaskasi. Ha, endi mashinangiz qachon bo'ladi? Ada deb kichkina qizim so'raganda, albatta bo'ladi deb aylantirganmiz ayolim bilan. Hali bo'ladi, sen shoshilma, deydi. Endi shularni bo'ladi deb. Ayolingiz hammasini suratga olgan. Ha. Bu
ya'ni tasodifiy suratga olishmi yo qachondir albatta bu narsani biz ishonardik. Er xotin ishonardim. O'zimga ishonardim. Chunki ishonchingizni so'ndiradigan yagona narsa bu dard. Darding yo'qmi, kasalliging yo'qmi, bo'ldi, axir qolganiga erishasan. Dard bo'lmasa bo'ldi. Xudo dard bitmasa bo'ldi. Qolgani o'zi kelaveradi. Bo'ldi. O'zingdan xabar olib tur, bo'ldi. Yunusoboddan Maksim Gorkiyga ishxonamdan ishxonamga pishkon boraman, pishkon qaytaman. Interesim pul tejash emas edi. Nima edi? Kardio, sog'lom turmush tarzi. Chunki yillarimni solishtirib ko'rdim-da, yillarimni solishtirib ko'rdim. Kasal bo'lgan yillarimda kam pishkom yurardim, metro, avtobus qilib. Pishkom yurgan yillarimda boshqa kasal bo'lmadim. Demak, sen ko'proq pishkom yurishing kerak edi. Juda ko'plab podkastlarda aytgansiz, ya'ni telehranitel bo'lib, ya'ni tansoqchi bo'lib ishlaganingiz. Lekin birortasida aytmagansiz kimga ishlaganingizni. Bunisida ham sir bo'lib qola qolsin, chunki ularni baribir balkim shaxsiyatiga tegar, balkim xursand bo'lishar. U inson. Menimcha xafa bo'lishmasa kerak. U insonlardan juda ham minnatdorman, chunki faqat ilm oldim, ta'lim oldim, tarbiya oldim. Oxirida ham daje ruxsat so'rab gaplashib berganimizga rozimiz, hamma narsa xizmatingga rozi bo'ldim. Chiroyli, akkuratli, mustaqil bo'lgan insonman. Haligacha eshiklari ochiq yo'q deyishmaydi. Bitta oila bo'lib ketganmiz. Sizlarcha katta odamlarmi? Yo'q, endi bu betta hammamiz tengmiz, prosta mehrli odam bo'l. Gapni chiroyli gapirmay, shunchalik katta odamlarmi? Yo'q, gap unda emas, prosta qalbi keng insonlar ish berganda bizga. Balkim buzilib ketarmidim, ora-orada bo'lganda hayotimda bankga aralashish, boshqa narsa urushish, o'sha insonlarni oldiga ishga kirganimizdan keyin tarbiyalanish boshlangan. Xo'p, mana shu bir necha yil davomida ishlagansiz, tansoqchi bo'lib. Hayotingiz xafosiga qo'yishga to'g'ri kelgan davr bo'lgan bo'lmagan? Endi bo'ladi, har doim baribir har. Qaysi ish xavfli emas, yo hamma ish xavfli bo'ladi o'ziga yarasha. Eng esingizda qolgan bittasini aytib bera olasizmi? Endi nima deydi? Aytib qo'yishdan qo'rqyapsiz odam. Yo'q, gap unda emas. Bo'rini dushmani bo'ri bo'ladi-yu, ras. Bo'rilarning ichida yuradigan quyon bo'lasiz-da siz, chunki bo'rini dushmani bo'ri bo'lgandan keyin siz quyon bo'lasiz, u bo'ri bilan teng tortishadigan darajada o'ziga yarasha xarakteringiz bo'lishi kerak. Iloji boricha, imkoni boricha u insonni oldida yurganimizda diplomat inson bo'lganda bo'ldi. Bunaqa narsalar unchalik ko'p bo'lmagan. O'ziga yarasha bo'lib turardi, sama sobo bartaraf bo'ladigan darajada diplomat. Xo'p, nima sabab bo'ldi? Yaxshi maosh bor, stabil hayot. Ha. Nima uchun ketdingiz? Mustaqil bo'lishim kerak edi o'sha, chunki farzandim pachimuchka degan so'z boshlanadi-yu, savollar berishni boshlaydi. Vaqtim qarasam cho'ta eng bebahoyim. Farzand bilan o'tkazish kerak, o'zimni ya kerak, nimadir qilishim kerak. Ozgina o'sishim kerak. Keyin уже oylik yaxshi, yomon emas, juda ham zo'r. Vaqt oilamga ko'p ajrata olmayapman. Ajratishim kerak. Keyin tavakkal qildim. Уже o'zimga uveren edim, vaqtim ko'p edi, misol uchun tansoqchi bo'lganingizda ko'p vaqtingiz kutishda o'tadi. Kitob o'qiysiz, video ma'lumot ko'rasiz, o'rganasiz, o'zimni o'zimga o'zim diplom berdim deylik, bo'ldi, taqdirladim, aspirant, doktorant hamma narsani qo'ygandan keyin bo'ldi, endi bitta sinab ko'ramiz. Qani qanchalik ishlaydi? Xo'p, necha pul bor edi qo'lingizda ish boshlayotgan paytingizda? Tak, ishni boshlagan paytimda, ya'ni ustoz sifatida mashg'ulotlarni o'tkazadigan o'sha zaldagi fitness coach deydimi? Fitness coachda bilasizmi, pul coach bolalar biladi, har doim pul turmaydi. O'zimni yig'ib qo'ygan sarmoyam o'sha paytda как раз qizim tug'ilish kerak edi, bir ishga tiqqandim, adashmasam 5700 dollar edi. Keyin qizim tug'iladigan vaqtga kelganda u pulim sochilib ketdi. Qaytmayapti, ishlamayapti, bo'lmayapti. Qizimni olib chiqishim kerak. Bu to'g'risida podkastda gapirganman, oxiriga 57 ming so'm pulim bilan olib chiqqanim. Keyin o'sha 5700 dollarimni amallab ko'chada mayda-chuyda qilib yig'dim. Keyin o'shani yo'naltirishni boshladim. A fitness coach ishim bu походу ketdi, yo'l-yo'lakay ketdi. Fitness coach ishimni eng ochib bergan tarafi biznes yo'llarimga tanish bilishlar bilan связimni mukammal qilib berdi. Yani masalan, da, biznes xuddi shunaqa, yuzim, face'im. Siz biznesmensiz, meni oldimga keldingiz, fitness coachman, sizni sal sog'aytirdim, sizga yoqdi, biznesingizni almashishni taklif qildim. Nega endi yo'q, marhamat dedingiz, kengayib, rashirini bo'lib ketaverdi. Shu bilan kengayib. Haqiqatan menga juda ham qiziqdi, so'nggi 1 yil ichida statistik jihatdan olib qaralganda, o'zbekistonlik Andrew Tate
degan bir yorug'lik ham sizga qo'yildi. Juda tez fursatda ko'tarilishdi bo'ldi. Rahmat. Yo, bu o'zingiz ko'p o'qiysiz kommentariyada. Bu ban fikrim emas, juda ko'plab bizning vatandoshlarimizning fikri. Savol shundan iborat. Orqangizda kim bor edi bu? Masalan, o'ylab qolishi mumkin-da, 1 yilda bunchalik ko'tarilish uchun siz qanaqadir proyekt bo'lishingiz kerak. Yo'q, proyekt emas edi. Nima uchun men bunchalik ko'targanimni ko'tarildim deb hisoblayman, chunki hisoblamayman, o'zim tashqaridan ko'rmayman. Nima uchun menga bunchalik nazar bilan qaraganini sababi insonlarda. Ichidagini gapiraldim. Nima uchun ichidagini gapiraldingiz? Qanaqa qilib epladingiz buni desiz? Ismingiz boshqadir, familiyangiz boshqadir, genetikangiz boshqadir. Bu yoqdagi yigitlar, atrofdagi aka-ukalarimizniki boshqa, lekin gormonlarimiz bir xil yaxyo. Bir xil gormon. Fermentlarimiz ham bir xil og'riq beradi. ALT, AST buzilsa jigarimiz, testosteronimiz tushib ketsa, nastroyenialarimiz tushib ketadi. O'sha hissiyotni men tarjima qilib berdim, xolos. Soda tilda. Ichingizda o'tgan hissiyotni men harflarga terib berdim. Tarjima qilib berdim. Tushundingizmi? Sizga yoqqan qo'shiqni tushunmayapsiz, shunchaki tarjima qilib berganim uchun meni yaxshi ko'rdingiz. Ichingizdagi gormonlaringiz hissiyotini tarjima qilib berganimdan keyin insonlar menga boshqacha qarashni boshladi. Boshqa trenerimdan, boshqa trenerlardan farqli o'laroq, trenerlar o'sha siz so'ragandek farqingiz nima deb so'radingiz-ku? Boshqa trenerlar o'zini tanishtiradi videoda. Men videolarimda meni ko'rib turgan odamni o'zi bilan o'zini tanishtiraman. Да. У тренер өзіні таныстырады. Достижениесі, ютуғы чемпион, красавчик. Ама оны өзі білен өзіні таныстырады. Ойнаға қара кім боп қалдың? Немеге келдің? Қатке келдің? Алдымға келген қар бітті шағыртымға мәні таны болдыңға шағырт дейме, видеода көрі болдыңға. Ха. Енді өзі білен танышқаны келдің залға дейме. Залға апкіріп кетеме, чарчиді, юрегі сықылады, ұзағдан қарап тұрамады. Алды кеп, таныш дейме өзі білен дейме. Әке томан боп ма дейме. Яқшы. Енді башыдан башлаймыз дейме. Ana o'sha tomon bo'lganingni hozir his qilganing yaxshi. Oilangga tashvish tushgandan ko'radi. Demak, tayyorlanamiz endi deyman. Tayyorlanadi keyin. Chartlaymiz bitta mujikka. Xo'p, bu chiroyli gaplar. Siz proyektmisiz yoki yo'q? Yo'q. Sizning ortingizda hech kim bo'lmagan buni boshlagan. Yo'q, yo'q. Bitta dona Suhrob degan ukam kamerani olganmiz. Даже hozirgi kungacha mobilograf yo'q, foydalanmaymiz ham. Shunchaki tasdiqlaydi. Vasha telefonni ko'tarmaydi. Vaziyatdan foyda. Yo'q, u radnoy ukam. Suhrob ukam bilan birinchi boshlaganimiz o'sha kastingni yechgandan keyin. U radnoy ukam. Radnoy ukam. Shu akaga aytib qo'ysiz, vasha telefonni ko'tarmas ekansiz. Ketdik, qarang. Mana proyekt degan so'z ma'nosida endi men bu sohada bir necha yildan beri yurganim uchun masalan bir tuz beradi, shunaqa. Yo'q, albatta, mana bodybuilding bo'yicha masalan Mr. Olimpiyani yutganlar bor O'zbekistonda. Bu bo'yicha vayn oladigan ko'plab masalan hamkasblaringiz bor. No, lekin oxirgi bir yil ichida bilmadim sizni shu chiqib 30-40 soniyalik videolarda aytayotgan so'zlaringiz, fikrlaringiz, uni teranligi, uni nishonga urishi, tavtologiya ishlatmasligingiz, so'zlarni o'zbekcha tanlashingiz, xotirjamligingiz i plus aktyorlar tilida aytganda nuft pauza bo'ladi-ku, gaplarni oradagi pauzalarini ushlashingiz. Men o'ylayman, aktyorlik mahoratiga o'qiganmi bu odam? Otamdan o'tgan. Otam direktor inson bo'lganlar keyin o'qituvchi, direktor. Ularni to'ylarimdagi nasib qilsa bir mehmon bo'lsangiz qo'yib beraman so'zlarini. Ular kak orator oilamizda bo'lganlar. Ha, demak, gap bu yerda gendan o'tgan. Ular hech qachon tutilmaganlar, so'zlari, harflari o'tgan menga. Bitta-bitta gapirganlar hech qachon tabriklari, so'zlari, kamerani sezmagan. Kamerani yoqsagim shu gapirardilar. Ko'p gapirar. Otam Shohruxxonning muxlislari bo'lgan. Juda ham qattiq hurmat qilgan. Hind aktyorimda. Nima uchun yaxshi ko'rasizda bu insonni desam, kamerani sezmaydi o'g'lim dedi. O'sha narsa miyamda qolib ketgan. Kamera borligini his qilmayman. Uni kamera yondi-yu, uni borligini his qildingizmi, so'zingizni yo'qotasiz. Kak yaqin do'stim bilan gaplashganda gap. Albatta, aynan o'sha erkinlik uchun yillab tayyorlanish kerak bo'ladi. Demak, siz o'sha har bir chiqib aytadigan gaplaringiz bu bir dubldan umuman tayyorlamayman. Hech qaysi podkastni, bugun sportda ham, nima gapda ham, Jaloliddinni ham hech qaysi hech qachon ishlama yozmayman. Oldimga kelganinglarda ham hayron bo'lib so'radinglar-ku, tayyorgarchilik qanaqa bo'ladi? Men tayyorlamayman. Mikrofonni beringlar, savol javob o'tirib gaplashamiz. Nima uchun tayyorlanaman hayot so'zlariga? Hayot so'zlariga to'g'rimi? Nimasiga tayyorlanaman? Koshki ssenariy qila olsangiz hayot. Buni ssenariy qilib bo'lmaydi. Bo'ldi, gormonni gapirib o'tib ketaman, hayotni yo'lini. Ikkita mujik bir xil hissiyot o'tkazamiz, chunki gormonlarimiz bir xil og'riq beradi. Prosta hayot yo'llarimiz boshqa. Demak, dushevna gaplasha olamiz. O'shani gapirib beraman. Mana bunaqa narsa bo'ldi, senda mana bunaqa narsa. U his qildi-da, "A, shu, meni tarjima qilib berdi" dedi. U menga ko'r-ko'rona aka-uka bo'ldi qoldi.
И кейін секен-секен ортағы күзі ұнатады. Ортағы ем шуны қысқы ем бір қыл қысқы қылады. Бір қыл база айланады. Сонғы 4-5 ел ішіде бізді бәрбір ниспетен сағылам тұрмыш тәрзіге бөген етібар ашы епті. Бұнда бәрбір сізі, сіз сігері, мәне шуны тарық бұл өткен баш қам кәсбәрізі қысасы кәтті. Лекі бұн әрседі пүлем кәтті ме? Албатты. Сағылыққа бөген... Яны бұ, мәне шу процедуриге кірген? Албатты. Қарим. Бізді спортты немегедір... Faqat mashg'ulot deb hisoblaydida, lekin doktorning har bir xulosasiga e'tibor bersiz, eng pastida to'g'ri turmush tarzini yozadi. To'g'ri ovqatlanib, harakatda bo'ling. Harakatda bo'ling degani bu oshqozon to'g'ri ishlaydi. Demak, gastroenterologga kirmaysiz. Jigar to'g'ri ishlaydi, gepatologga kirmaysiz. Qon zo'r, flebologga ishingiz tushmaydi, gormon zo'r, endokrinologga. Yuragingiz joyida kardiolog. Avtomatik 7-8 ta doktorga bormay qo'yasiz. Ichiga kirib ketdimi? Buni tushunishni odamlar boshladimi? Lutchi 7-8 ta doktorga borib turib, buncha pul bergandan ko'ra Mametga kelib turib, o'zimga qilaman dedi. Yana ham majoziy tilda, ya'ni savremenniyroq tilga ko'chirtirib berganimda, mana oldimga kelgan shogirdga siz rasxod qilmadingiz deyman. Siz investitsiya qilgani keldingiz deyman. Hayron bo'ladi. Qanaqa deydi? Rasxod degani bitta shaxs kasal bo'lib turib, doktorga borib qaytadan eski uruvinga qaytishga pul to'lash. Ya'ni noaniq bo'lgan tashxis qo'yildi, hali noaniq davolanishi. Doktor, men bilmayman deb turib, dori yozib beradi. Keyin borib aptekada savdolashmasdan dori olasiz. Bilasiz, savdolashmaysiz aptekada, tushmaydi. Ana o'sha rasxod deyiladi. Investitsiya degani bu inson kirib keldi mana oldimga. Tikdi mana chiroyli qiling dedi. Hech qanaqa dori pori qilmaysiz, shunchaki kirib mashaqqat chekasiz. Yana ham blatnoy tilda olsangiz, tuning qilaman odamlarni. Kuzuf qilmayman. Urilgan kuzovga ketgan pul rasxod. Lekin tuningga ketgan narsa bu chisto svoyo kayfa. Kayf qilgani keldingiz deyman. Kayfingizga achinmaysizmi deyman? Yo'q deydi. Ana endi to'lang deyman. С удовольствием to'laydi и har bitta oy har 100 tadan ko'p shogirdim bor. Har bittasidan so'rayman. Rozimisan deyman. Ya'ni pul olayotganda. Ha, roziman deydi. Og'rinmasdan beraman. Mana bugungi trendligimga berma deyman. Rozimisan deyman. Har bitta shogirdim bilan statistika. Albatta shunaqa so'raydi. Rozisan deyman, kichkina katta bo'lsa ham. Roziman deydi. Haqiqatda mana shogirdlar haqida gap ketdi-ku. Adashmayotgan bo'lsam, sizni o'sha individual shug'ullanish va boshqa juda ko'plab price-laringiz, ya'ni tariflaringiz ancha arzon boshqalarga nisbatan. Ha. Ancha arzon. Ba'zi kurslarga solishtiradigan bo'lsa, bir necha barobar arzon. Ancha arzon. Siz shunda son bilan olasizmi yo bu ish siz, ya'ni bu ishdan siz o'zingiz kayf qilasizmi? Kayf qilaman. Kayf eng hozirgi kundagi mukammal narsa, eng mukammal narsa do'st orttirish. O'shaning uchun arzon qilib beraman, u menga do'st bo'lib qoladi sog'ayib. Haqiqatan do'st bo'lib qoladi. Chunki qiyin davrda birga bo'lganmiz. Albatta. Men undan pul olganim yo'q. U o'ziga investitsiya tikdi, o'zgardi, hech qachon telefonimni ko'tarib yo'q demaydi u bola. Qo'lidan kelmasa ham nima amallab berib bo'lsa ham qilaman ustoz. Storieslarimga e'tibor bersangiz, sovg'a, hamma narsa kelib chiqadi-yu. O'shaning uchun maqolim ham bor eski videolarimda. Shogirdingni cho'nchagiga emas, miyasiga kirib xohlaganingni bera olsang, agar u xohlaganini, o'ylaganingdan ko'proq otadi. O'ylaganingdan ko'proq otadi. Sen undan 500 mo'ljallagan bo'lsang, 50 olib turib miyasiga kirib xohlaganini yarimini bergin, 1,5 minglik sovg'ani tashlab ketadi. Haqiqatan rozi bo'ldim. Rozi bo'ldim. Yana xizmatingizdaman deydi. Ya. Yana bitta mana masalan videolaringizni ko'rib chiqdim. Eng maza qiladigan videoingiz ana rasmga qarab turib natijasini ko'rsatasiz. Boshi maza. Mana shu yerda hozir videolarni qo'yib ketamiz. Bu qanaqa mazza bu? Boshqacha bo'lsa kerak. Konechno, bolalaringizga go'zal bo'lib bosh bo'ling deyman. Masalan, qanaqadir yordamingiz tegdi-yu, misol uchun o'zingizni jamiyatingizga, naseleniyaga qanaqadir bir bitta plus, bitta kapital. Konechno, bitta bir oilani, ayoli, farzandlarini ko'zini oldida oila boshi ochildi, sog'aydi, go'zallashdi. Balkin boyagi ayol ichidan qanaqadir gapira olmay yurgandir, ayta olmay yurgandir eriga misol uchun semirib ketdingiz deb turib. Sразу chustva, garmoniyalar keladi. Shogirdlarim 2 oyda uji Turkiyalarga borib keladi dam olgani, boshqa joyga, rasmlarga tushadi. Ustoz rahmat deydi, ko'r-ko'rona gaplashamiz, mazza qilaman. O'sha protsessdan men kayf qilaman, to'g'ri ma'noda, mazza qilaman. Shu jarayonni ko'rsam o'zidan rozilik so'rayman. Unaqa rozilik bermagan shogirdlarim u vobshe ko'p. Bu rozilik bo'lgani bir dengizdan tomchilar.
Ya'ni o'zini ko'rsatishga ruxsat bermaydi. Ko'rsatmaydi ular вообще. Ruxsat bermaydi. Yaqinda uyaladi. Bittasini ko'rdim. Yaqinda mas sizni lentingizda 30 kilo tashlagan. 34 kilo 2 oyda. Ha, u inson oshqozonini kestiraman deb kelganda birinchi bergan savolim oshqozoningizni kestirsiz, siz dieta qilmaysiz deb o'ylaysizmi? O'ylanib qoldim. Undan battar qilasiz. Eng qizig'i qayt qilib qilasiz har kuni. Kerakmi sizgami? O'zimni qo'lga olishim kerak. 1 kilometr ham yura olmayapman. Hozir shu kishi bo'ldi 2 oy ta'limimni olib Yevropaga ketdi oilasi bilan dam olgan. Shortik chiroyli sochlarini talab hamma tomondan berdim. O'zingizga qarang, sochlar, soqollar o'sib ketgan ekan. Tarang, chiroyli bo'lib yuring, go'zal bo'lib yuring, farzandlaringiz sizni ko'rib maza qilsin dedim. Xavotirlanmasin dedim. Faqat chida bering bo'ldi dedik. Bo'ldi, chida berdi, mashaqqatni chekdi. Mashinasiga ham sig'adigan odam bo'ldi, 10 km pishqon yuradigan bo'ldi. Nima xizmatingiz bo'lsa, mana biz tayyormiz, ketdi. Aha. Haqiqatki mana hozir aytyapsiz-ku, bu baribir sizni eng ko'p vaqtingiz sarflaydigan ishingiz. Albatta. Lekin bu siz topadigan daromadni yarmi ham emas, bundan keladigan. Ha, men o'zi pul ko'rib yurgan bolalar biladi, pul to'xtab qolsa quvvatini yo'qotadi. Men o'shaning uchun pullarni sochib oladi-da bolalar. Mana bizneslarga, mashina, boshqa qurilishga sochib qo'yganman-da. O'zi kelgan kerak paytda olib ishlataveraman qaysi tochkamdan bo'lsa ham. Bo'ldi, o'shani qilib yuraverasiz. O'zi aylanib yuraveradi ana sistema. Men u sistema aylanib yurgandan kayf qilmayman, sistemani ichidagi oylik olib pul topib yurgan bolalardan kayf qilaman. Xo'p, hozirgi moliyaviy daromadingiz bir oyligini necha foizi mana shu zaldan? Uni вообще, ha, zaldanmi? 40% keladi. 40% keladi. Chunki zaldan deganda faqat trenirovka emas, u dieta, sog'lomlashtirish, yo'nalish berishingiz, onlayn darslaringiz boshqa shahardagi o'zbeklar походу olib ketadida endi boshqa shaharda yurib trener juda qimmat. O'rgana olmayapman, tilini yaxshi mutaxassiskam. Ha, mutaxassiskam. O'shalardan kelib 40% deylik. Xo'p, ahataki men podkastlarda fikrlar bildirayotganingizda gormonlar haqida gapirasiz, oshqozon ichak, ya'ni shifokorlarni tilida gapirasiz, ya'ni inson organizmi haqidagi. Siz bu narsaga alohida yana o'qiganmisiz? Qatan bu bilim shu o'qiganman ham, o'tkizib ham ko'rganman mashinada. Ko'p vaqtim o'sha tansoqchi bo'lganimda ko'p vaqtim mashinada o'tirardim. Ochardim informatsiyani, telefondan shu foydalanardim. Kitobchasini, gormon kitobi, ferment nima, yo'nalish nima, professorlar nima deydi, videolarini ko'rib o'tiraman. Keyin o'zimda analiz qilib ko'raman, birinchi borib analiz topshirib ko'raman, qaysi dori nimaga ishlaydi, qanaqa ishlaydi bu. Ya'ni bu siz podkastda ishonch bilan aytayotgan gaplaringiz hammasi bu praktikamdan o'tgan. Praktikadan o'tgan. Albatta. Praktikamdan o'tib shu bugungi kungacha praktika qilib ko'rib hamma shogirdim davolanyapti, xudoga shukr. Qiyin emasmikan deyman, yo'q bo'ldi. Chinakam atletda bo'lish kerak bo'lgan 3 ta xislat. Sabr, ishonch va barmoqli bo'lish kerak. Bo'lmasligi shart bo'lgan 3 ta xislat. Bo'lmasligi shart bo'lgan 3 ta xislat atletdami yoki atlet bo'lmoqchi bo'lgan odamdami? Atlet bo'lmoqchi bo'lgan odamdan. Kibr bo'lish kerak emas baribir. Atletlik baribir kibrlikka tortib ketadi ko'pincha men uni ajrab qoldim boshqadan deydi. Sab ko'z ko'rim qolsa, kibr undan keyin bo'shashish kerak emas. Eng bir xillari bo'ldi, o'zgardim deydi-yu, bo'sh qo'yib qo'yadi o'zini, o'zini qo'ldan qo'yib yuborsa bo'ldi, ketib qoladi. Undan keyin bu mash ikkalasini o'zi yetadi, uchinchisi bo'lish shart emas, shu ikkalasini yig'ishtirib tursa qolgani o'zi ketaveradi samasa bo'y. Erkatoylik bo'lish kerak emas. Bir xillari erkalanib ketadi. Bir xil shogirdlarimda bo'ldi-da, ochilgandan keyin boshqa xotinga uylangiz kelib qolib, ayoli xafa bo'lib qolib, keyin uzr so'radim. Mani vazifam sizlarni turmush tarzingizlarga aralashish emas. Mani oldimga kelgan bir shaxsni sog'aytirib, chiroyli qilish, yo'l yo'rig'ini o'rgatish. Qilishmasini chiroy, o'rgatish. Demak, yo'l yo'rig'i chiroyli bajardimi? Qolgani sizlarning shaxsiy muammo. Xo'p, bitta atlet chinakam atletga aylanishida sizga necha foiz xizmatingiz, o'zini necha foiz harakati bo'ladi? 100 ga bo'lsa 50 ga 50. Hatto 50 ga 50. Ha, 50 foizimda bo'lish kerak. Demak, to'g'ri murabbiy tanlash 50 foiz muvaffaqiyat. 50 foiz muvaffaqiyat. 50 foizda ko'rinadi. Murabbiyga ishonib kelish kerak emas. Murabbiyni yo'lini ko'rish kerak. Yo'li qimmat murabbiy, aqlli murabbiyni yo'li og'ir. Siz qimmat murabbiymisiz? Yo'q. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha o'lchasak, Toshkent bo'yicha emas. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha o'lchaydigan bo'lsak, oblastlarga nisbatan qimmat murabbiyman. Qimmat murabbiyman. Mani oldimdagi yurgan hammasi o'ziga to'q bolalarda.
Undan tashqari o'zlari biladi, shogirdlarim ko'radi, qiynalgan student bolalarga o'zimga yarasha chegirma qilib beraman. U studentni mametida boraman. Chunki o'zingiz student o'zimni ko'raman-da. Albatta bir kun esingga kelsa yaxshi bo'lib ketsang, tashlab ketarsan, kulib qo'yaman. Qarzdor bo'lib qolmasin deyman-da. O'zini sal anu slabiy sezmaslik uchun tashlab ketasan albatta qara deyman. Oq qo'ydim Mametga, keyin tashlab ketadi baribir. Bilaman-da. Sizni zalingizda sizni kutish payti deb narsani sezdim. Xuddi armiyada bo'ladigan ichki muhit. Tartib. Tartib, intizom, keskinlik, qattiq gapirish. Tartib. Man ko'ryapman, yosh kattaga ham qattiq gapiryapsiz. Ya'ni men xarizma ko'rmadim zalda. Boshqa metod ishlamayapti, yo. Nimaga? Yaxshi gapirsam ishlamadi. Chiroyli muomala qilsam ishlamadi. Demak, emotsiyaga ta'sir qiladigan yagona sposob sovuqqonlik. Va siz bunga majbur bo'lyapsiz. Majburman. Shu ish ishlaydi, unga yoqadi i bu ishim izzat nafsiga tegmagan holda iloji boricha yumor aralash haqiqatni tiqib ketaman. Yumor aralash haqiqat. Yumorning ichida bir haqiqat topib kelib, paq urgandek bo'laman, zarba jem bo'lib qoladi, keyin yana ko'tarilib ishlayveradi. Yumor aralash haqiqat bu eng rabochiy metod. Mayli, yana bitta savol. Mana shu narsani boshida boshlayotganingizda auditoriyangiz, ya'ni Instagramdagi auditoriyangiz juda ham ko'p hayt qildi sizni. Nimaga deb o'ylaysiz? Yana siz erinmay har biriga javob qaytargansiz bitta-bitta. Avvalgi videolar hozir ancha kamaygan. Men aytayapman, tayyorlanish paytida ko'rib chiqdim. Ya'ni siz ko'rsatayotgan narsani unaqa emas, bizda unaqa qilinmaydi, noto'g'ri ko'rsatyapsiz. Men 4 yildan beri shug'ullanaman, bu aslida bunaqa. Mana shu hate'ga nisbatan siz ancha keskin negativga nisbatan ancha keskin reaksiya berdingiz boshida. Bu nima bilan bog'liq? Ya'ni bu o'sha o'zingiz tilingizda testosteronmi yo o'shunaqa qattiq turish kerakmi? Minbarga chiqib ko'rdim-da birinchi marta. Minbarda ko'p odamlar bo'lar ekanda, ko'p odamlarni ichida ilmlilari kam bo'lar ekanda. Uni boshida tushunmadim. Keyin tushundim. Ilmlilar o'zi kirib keladi oldingi. Unaqa boshida tortishib ko'rardim. O'yladim, minbarda hammasi ilmsiz shekilli deb baqirib ko'rdim-da, yana tushuninglar deb. Tip eshitmadi deysiz. Yo'q, tushunmayapti. A bilsam, uje meni so'zlarimni ma'nosini ilmli bolalar ichida 100 tadan bitta, 50 tadan ikkita bo'lib turgan bolalar tushunib olib, keyin oldimga tushib kelgandan keyin to'xtatdim ular bilan tortishish. Orislarda gapi bor, burgut bilan uchmoqchi bo'lsang, indyuk bilan teng kelmaydi. Bo'ldi. Burgutlar o'zi kirib keldi, keyin birga uchib ketdik. Mayli, kam bo'laylik, indyuk pastda baqiraversin. Keyin indyuklar ham cho'ta tushunib qoldi, sekin burgut bo'lish kerak, bular bilan qolib ketishim kerak emas edi. Ular ham o'tishni boshladi, asta-asta auditoriya kengayib, tushunib yetdi. To'shto hadib ovqat yeyish kerak emas. Bu sport kachok bo'lish uchun emas, men shuni tushuntirishga harakat qilyapman. Kachok bo'lish uchun emas, kachok bo'lish hech kimga kerak emas, lekin kuchli va sog'lom bo'lish hammamizga kerakligini tushuntirishga harakat qilyapman. Ana o'shani tushunishni boshladi o'zbek yigitlari. Xo'p, siz targ'ib qilayotgan o'sha sog'lom turmush tarzi, umuman zalda ko'rsatayotgan harakatlaringiz bu sportmi yo kunda to'g'ri bu sport turimi yoki sport turi emasmi? Hayot. Bu hayot. Hayot bu. Hayot. Tushuntirdimmi? Oshqozonni davolaydi, jigarini davolaydi, o'zi bilmagan holda. Xo'p, buni O'zbekiston auditoriyasi qachon qabul qiladi deb o'ylaysiz bu narsani? Mana qabul qilish jarayonida sekin-sekin boshida bittagina chiziqchi edi, keyin sekin ariq sal kengaydi, mana sekin latok bo'ldi, keyin mana sekin kanal bo'ldi. Daryo, dengiz bo'lgandan keyin xudo xohlasa bizda semizlar kam bo'ladi. Hammamiz sog'lom bo'lib yuramiz. Aqliy faoliyatimizga ham juda qattiq ta'sir qilishni boshladi yoshlarimizga yegan ovqati. Bu siz ko'rmasligingiz mumkin, men o'tirib ko'rishni boshlaymanu har kuni keladi-yu. Ota-onalar xavotirga tushib qolgan. Bu narsani ko'ravergani sari ijod qilaverasiz, mikrofonni olib, davay bo'ldi, yig'ishtiringlar. Siz ichidasiz chunki. Ichidaman chunki. O'sha qozonning ichida qaynab yuribman. Ko'rib turaman, qarayman, nima gap, azob chekkan, uni boshida neseriyozni qaraydi odam. Keyin uje mazasi qochgandan keyin oldimga tushib kelib, vaziyatni tushuntirgandan keyin u 3 ta og'aynisiga aytdi, bu 4 ta og'aynisiga aytdi. Shunaqa qilib rasshirini kengayish boshlandi. Xursandman, yomon emas. Tushunishni boshladi. Bitta insonni zalga olib kirib, demak, davolashga meni metodim to'g'ri kelgandan xursandman. Endi bunisiga to'g'ri javob berasiz degan umiddaman. Ahad Xudoyorovni muvaffaqiyat siri nimada? Har doim haqiqatni gapiraman.
oldimga kelgan shogirdimga hech qachon va'da bermayman. Hech narsa va'da bermayman. Hech nima va'da bermayman eshikdan kirganda. Hamma shogirdimdan statistika bo'lsin. O'zingizlar qilasizlar. Mani oldimga nima keldinglar deb voyaga yetdim. O'zingizlar bilan tanishasizlar. Buni ichasan, buni ichasan hech qachon unaqa demayman. Spiska beraman, dieta. Sharoiting bo'lmasa ichma, keragi ham yo'q, hech nima qilib bermaydi. Xohlasang ichib ko'r deyman. Xohlamasang ichma do'stim deyman. Hayron bo'lib qoladi. Nahotki deydi. Ichma, xohlasang ichma. Haqiqatdan ichmasdan qilib ko'radi. Bo'ldimi deyman, ha, yaxshimi deyman, ha, yaxshi. Dars xoz kelishimni ham bittasi to'xtab turibdi-ku, rasmga tushsa kerak deb o'ylasam, men onlayn shogirdingizman 2 oydan beri. Bu rasmini ko'rsatib, qorni, qorni orqaga qaytgan, yaxshimi shogird dedim. Yaxshi dedi. Oddiymikan hammasi dedim. Qalay hayot desam, ming rahmat sizga dedi. Turmushimni ham yaxshiman. Jig'ildonlarim qaynamaydi dedi. Yaxshi uxlayman, yaxshi turaman. Demak, hayotga oldinga yana qadam qo'yishga zaryajni erkakka aylandi. Oldin sekin batareykasi o'tirishni boshlagandi. Batareyka o'tirsa ishi boraveradi-yu. Bu naborat endi Duracell bu boshladi. O'shani jarayon. Chiroyli o'xshatish, chiroyli o'xshatish. Xo'p, mashg'ulot o'tkazishingiz boshqa coachlardan keskin farq qiladimi? Da, juda ham. Qaysi aspektlarda? Orasiga prikol, hammasiga qo'yilgan laqab. Chunki men oldimga kelgan shogird xohlamayman zerikishni. Papriko, hammasini obraziga kirib kulib beraman. Hammasini obraziga o'zini tilida tushuntiraman. Hammasini o'zini tilida tushuntiraman. Hech qaysi shogirdimni o'zimni tilimda tushuntirishga harakat qilmaganman. Oshpas kelsa ovqatni tilida tushuntiraman. Masalan, oshpas kirib keldi. Ozishim kerak. Nima qilasiz deydi. Xo'p, men bu trenajyorlar ko'rsam, hammasi masalliqlar deyman. Boshqa bir tupoy oshpas keldi. Sen yaxshi oshpassan. Tupoy oshpas bilan yaxshi oshpas farqi nima desam, masalliqdan chiroyli ovqat qilib berish. Masalliq o'sha deyman. Ha. Men ham shunaqa trenerman. Trenajyorlar bir xil, senga tartibini to'g'ri qilib beraman-da, og'zingga solib qo'yaman, o'zgarasan. Oshpas hayron bo'lib qoladi. Ayo'q deydi. Aptekir keladi. Dorilarni kombinatsiyasini bilasan-a, dozirovka deyman. Ha, trenajyorlarni ham shunaqa sonini 10 ta, 12 ta tortasan, burchaklarini to'g'rilab beraman, o'zgarasan, ketaverasan deyman. Shafyor keladi. Nima ish qilasizmi Yandex'da? Ha, bo'ldi. Demak, palasaga tushib olib haydaysiz, mana bunaqa qilsangiz kimgadir avariya bo'lasa, demak, shtangani ham palasaga tushirib olib ko'tarsangiz, travma bermaydi. Mana bunaqa o'ynatib palasaga qilsangiz avariya bo'lasiz deyman. U сразу yetib boradim IQ-siga. Demak, mana sistemam IQ-siga o'zini tiliga tarjima qilib berib, mandan chiqqan so'zni tarjima qilib berib, miyasiga tiqqanimdan keyin u ishlaydi. Lekin haqiqatda har biriga individual yondashish bu juda ham katta ruhiy bosim. O'sha uchun ishimdan keyin yaxshi dam olaman. Blatnoylik uchun olmaganman mashinalarda yoki yaxshi raskoshni dam olaman, zo'r dam olaman. Shunga yarasha ishlayman. Eshakdek ishlab, shoxdek dam ol degani shu bo'ladi. Oshing halol bo'lsa ko'chi deydi. Maza qilib dam olaman, telefonni palyotga qo'yaman, massaj olaman, bassenga boraman, zo'r, absolyutni dam olaman. Bironta shogirdim bezovta qilmaydi. Ey, mana ertadan yana ishga sho'ng'iyman, mukammal sho'ng'iyman. Nuqta berilgacha o'sha yerda o'tiraman. Hech nima atmosfera qilmasdan, boshida turib ishlatib, charchab ketdim desam ham qo'yib yubormasdan. Hamma narsamni chotki qilib, keyin chiqib yana dam olaman. Xo'p. Price keling narxini aytib ketaylik. Masalan, bir yigit keldi, siz bilan individual shug'ullanmoqchi. 100 dollar oyiga. Da. Va buning ichiga nima kiradi? Dietasini yozib beraman. Gormonlarini tushunganimcha ko'rib kontrol qilaman. Tushuna olmasam, tushunadigan endokrinologga telefon qilib, chopib tashlamanglar. Bu insonni davolanishga ikkita gormonni ko'rsanglar ham yetadi. 15 ta gormon shart emas deyman. Analizdan albatta. I plus bu 100 dollar ichida zal bor. Yo'q, alohida to'lanadi. Men faqat dietologiyasi va endokrinolog. Hozir manzilini, rasmini qo'yib ketamiz. Shu zaliz nech pul? Bir oylik shug'ullanish. 700 ming VIP. VIP'da nima bor shunda? Hamma sharoit bor. Cho'milasiz, VIP xohlasangiz bir oy har kuni o'sha yerda bo'ling. Plus tarafini gapirib o'tib ketaman. O'zi bilan ovqat ko'tarib yurib, bir kunlik ovqati 50 ming bo'ladi. Hozirgi kunda bitta mujik bir kunda 50 ming emas, bir mahalda 100 ming deb qo'yadi, to'g'rimi? To'g'ri. 50 ming ovqat yozib beraman. Demak, bu bolani dietologiyasi ichida, endokrinologi ichida, treneri ichida, даже manualni terapevt o'zini o'zi massaj qilish jarayonida zal o'zingiz o'zingiz massaj qilish ichida hamma narsasi kirib ketdi. Bu tarafni hech kim o'ylamaydi. И походу shaxsiy doktor ham ichida uni oshqozoni davolandi, jigari davolandi. Plus psixolog. Konechno hamma narsasi bor, yana do'st. U yana undan tashqari o'zini yo'nalishi bo'yicha axvat ola oladi menga kelgan misol uchun zubnoy bola keladi, psixolog, yurist keladi. Kollaboratsiya qilmasam ham storiesga qo'yib ketaman.
unga axvat o'tib o'zini tanishtiradi. Po xodu ikkita sistema reklama qilib turib bir-birini ketib, odamlarga tanilib, zanjir ulanadi. Anacha hamma siz bilan personal shug'ullanish juda qimmat bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Yo'q, yo'q. 100 dollar olaman yil qator. Hamma trener shuna qoladi. No, sizni menimcha juda qimmat deb o'ylaysiz kerak. Shunaqa deb o'ylaydi. 400, 500 deb o'ylagandik dedi. Yo'q, endi. Nega endi 400, 500? Men boshlaganimda onlayn darslarim 600 ming edi bir yil oldin. Hali ham 1000 so'm ham ko'tarmagan. Shunchaki ro'za-yu Ramazonda hamma shogirdimga 50% chegirma qilib tashlagan. Ramazonni ham to'xtab qolmasligi uchun. Xo'p, bugungi kunda to'g'ri ovqatlanish, kamroq ovqat yeyishga juda ham ko'p targ'ib qilasiz. Har ikkita nutqingizdan bittasi kamroq ye, kamroq ovqatlan, o'zingizga qara. No, lekin bizning milliy taomlarimiz bizni hali beri qo'yib yubormaydigandek tuyuladimi sizga ham? Bunaqa shunaqa. Nega zal ochmaysiz deydi-yu, hazil huzul qilaman. Men zal ochmayman. Bizda hali tushunib yetolmayapti. Nima ochasiz? Milliy taom ochaman, yonidan klinika ochaman. Nega deydi? Milliy taom deyib kasal bo'lib, klinikamga kelib pul to'lab ketish uchun. Klinikaga boring, o'chirdagi odamni ko'rasiz. Milliy taomni kelasiz. Eng qizig'ini gapiraymi? O'sha kuni bir qo'yishga xijolat bo'ldim. Ribni mistechka magazinga kirdim-da, baliq olgan, qimmat baliqlar bordi, qimmat, no toza sifatli. Atrofga qarasam, har xil millat bor, lekin o'zbek millatimiz yo'q. Qo'ygan xijolat bo'ldim, bu gapirdim-da o'sha videoni. Masalan, mana qaranglar, betta bular toza narsa olib turib, o'zlari yeydi. Bizda uncha toza narsadan tortinamizda, noto'g'ri narsani yeb qo'yib, hamma pulimizni doktorga olib beramiz. Smisli qaning. Uzi, doktor, 1.5 millionlar bechara saniydi, ro'mol o'rib olgan ona xonlarimizni ko'raman-da, buzilgan ichlari. Anu boshqa millatda uncha ko'p yemaydi, toza baliq, toza lasos, toza forel yeydi, lekin doktorga pul bermaydi. Pul bermaydi. Kasal bo'lmaydi, jo'q. Burun yudiradigan, tomoq yudiradigan joylarda ko'ring, ruslarni ko'p ko'rasiz, koreyslarni ko'p ko'rasiz. No, ukol qildiradigan joyda o'zbeklar yuradi. Mana qatta utechka, ular yo'lini tozalaydi. Bizda u finishga borgandan keyin tozalashni boshlaydi. Bugungi kunda juda qisqa fursatda siz tanilib ketdingiz, ya'ni o'z sferangizda, Instagramda. Buni uchta siri. Asosi birinchilardan hamma gap o'zidaligini tushuntirib berishga harakat qilaman. Buni ichsang bunaqa bo'lib qolasan deb hech qachon gapirmaganman. O'zida hamma narsa, shunchaki qalbingda kel bo'ldi birinchisi. Ikkinchisi o'sha ichkariga kirib kelgan odamga sovuqqonlik bilan yondoshib, savalab o'sha o'lib qolgan hujayralar borib, chustvalar uyg'otib berish. Uchinchisi ijodim. O'sha ijodim yoqdida insonlarga men menga ko'r-ko'rona sovg'alar ham keladi-yu, hech kim bilmayman, addushi keladi-yu, ijodingizni hurmat qilaman deb yozib qo'yadi bo'ldi o'sha yutuqlarim. Demak, meni ijodim eng aqlli bolalarni mamlakatga yetib boradigan darajada borgandan keyin aqlli bolani krugida 10 ta bola indamasdan eshitadi, to'g'rimi? Aqlli bolani qalbiga kirsangiz, boyagi 10 ta bola ham muxlis bo'lishga majburdi, chunki aqlli bola liderda, ularni eshitmaymini deydi. Tortadi. Tortadi. U aqlli bolani miyasiga kirishga harflarni, so'zlarni to'g'ri terishingiz kerak. Bir oylik daromadingiz 10 ming dollardan ko'pmi, kammi? Umumiy. Har xil. Ko'p kam. Bizneslar bilan olib qaraganda bo'ladi 10 ming chiqib qoladi. Undan ko'p. Bir xilda ko'p, bir xilda kam. Maksimum bir oyda topgan daromadingiz? Uni hech qachon hisoblamaganman. Prinsipialmi? Yo'q, rasxodimni ham, daxodimni ham hech hisoblamay qo'yganman. Chunki da, sistema keng, boshqa ishlarim bor, kirdi chiqdi olib, vaqti yozmayman buxgalteriyaga, chunki yozmay qo'yganman. Umr daftarimda hamma narsa yozilib bo'lgan, rasxodni yozmay qo'yganman. Chunki rasxod shu narsani tushunib yetdim, yaxshi odamni kasal qilar ekan yozish. O'ylash. O'zimni yeb ichishimni raqamlashtiraman, kun tartibimni raqamlashtiraman, lekin rasxodim bilan daxodimni raqamlashtirmayman. Bu kasal qilar ekan. Shuni tushunib yetdim. Boshqaga qanaqa bilmadim, uni kasal qiladi. Вообще o'ylamayman. Ertaga bormanmi, yo'qmanmi bilmayman. O'ylab nima qilasan? Barib qolib ketadi deydim.
Xo'p, bir oyda Ahad Xudoyorov mana shu sport formasini tiklab saqlab turish uchun, mayli, kuchaytirishman, saqlab turish uchun umumiy qancha xarajat qiladi? Da, hisoblashingiz bo'ladi. Bir demak, obrazno говоря, bir kunligimi, так, go'sh 5-50 100. Yo'q, 2,5 million ketadi mana yeb ichishimga, obshiy. Unaqa qo'rqinchli summa emas lekin. Yo'q, 2,5 million da. Вот protein, tovuq go'shi, zalda ham ko'radi 100 talab shogirdim. Tovuq go'shi, zelin, grechka ham yemayman men da, jafsyanka, zelin, shu oddiy. Bir qizil baliq yegim kelsa, qizil baliq, a tak fare anaqa yeyman, sudak. Arzon sudak yeyman. Oddiy. Xo'p, odamlarda shunaqa tushuncha bor. Zalga chiqish bu juda ham katta xarajat degan. Bu to'g'ri yoki noto'g'ri? Noto'g'ri. Mana qarang, zalga chiqish bo'yi. Men kommentariyalaringizni o'qiyman. Sizga shogird bo'lgim kelyapti, afsus sharoitim yo'q, imkonim yo'q, pulimiz yetmayapti. Eng ko'p kaminchu haqida ekan. Rosa chiqqim keladi, lekin sharoitim yo'q. Xo'p, sizga shogird bo'lish o'rtacha necha pulga tushadi taxminan? Umumiy o'sha atletika xarajati. Trener, masalan, bitta o'rtacha 3 million oylik oladigan bola 2 millionni baribir ko'chaga sarflaydi, yeb ichishi bilan, to'g'rimi? Xo'p. Demak, trenerga 100 dollar beradigan bo'lsa, zalga 700 ming beradigan bo'lsa, kuniga 50 million ovqatini yozib bersangiz, endi qo'shasizda 1 million 700 ga, obshiy 1,5 millionni qo'shasiz, o'shunaqa rasxod ketadi-da. Ilm olguncha kimdir 3 oyda tayyor bo'lgandan keyin u bola arzonchiroq zalga chiqib olib, o'sha ilmidan foydalanadi. Bo'ldi. Butun umriga uni miyasidan hech kim olib qo'ya olmaydi. Uni tushuna olmayapti odamni. Xarajatsiz harakat nolga teng. Demak, xarajat qilib keladi aqlli bola oldimga. 4 oy ilmimni oladi, nima ish kerak, qanaqa qilish kerak. Keyin xohlasa 200 ming so'mlik zalga chiqsin-da yuraversin bo'ldi. Bir xil tosh o'sha yerda ham, bu yerda ham. Unga endi dietolog kerak emas, unga kerak emas, doktor ham kerak emas. U boladan keyin farzandiga ham o'tadi. O'rtog'iga ham o'rgata oladi. U zalga kirsa dovdirab qolmaydi. Ya'ni siz ilm sotasiz? Albatta. Ilm sotaman. U agar ilmsiz bo'lib boshqa zalga kirsa, bugungi kunda juda ham ko'p ilmsizligidan boshqa ilmsiz trener foydalanib uni kasal qiladi. Buni qilasan, buni qilasan, chunki o'zi bilmayapti buni nima. A bu ilm bilan kirgandan keyin bu trenerga o'zi gap bermaydi. Menga o'rgatmang, deydi, kiradi, o'zining ishini qiladi, ovqatni tejaladi. Eng plus tarafini aytaymi nima bo'ladi? Xotini ertalab to'rt mahal ovqatini tayyorlab qo'yadi-yu, xotini ham daje o'ziga qarashga vaqti bo'ladi. Bemalol sumichkada oilangiz bilan, masalan, siz trenirovka qilasiz, o'zingizni sovib oladi, xotinim mashinamga yur ketdik bolalar bilan bir joyga aylanamiz, o'sha yerda o'zida yeb olamanda yana bolalarim aylanadi. Qozonga piyoz to'g'ra, kartoshka, sho'rva qaynat, nimaqa chuchvara tuk ovqatni ustida o'tib ketmasin ayollar. Anaqasi. Dietani shunisi zo'r, romantikaga ham zo'r. Tayyorlab qo'yadi ertalab, xolodilnikka tiqib, shunday mikrovalnovkaga tiqib isitadi, yeysiz, siz ham sog'lomsiz, oshqozoningiz ham zo'r, hamma narsa ishlab turibdi, xotiningizga ham vaqtingiz ketdik, aylanamiz. Xo'p, aka, mana baribir o'zbekmisiz-ku, siz ham bu oshlarni, mantalarni qozonga albatta bilib katta bo'lgansiz. Bo'lmaydimi ba'zi holatlarda? Bo'ladi. Nega bo'lmaydi? Hozirgi kunda bir haftada bir marta xohlagan narsam yeyman, o'tirish yeyman, no yeganimni ertasi kuni yeganimga yarasha raqamlashtirib ovqatimni chiqazib tashlayman ichimdan. Energiya. Ketma-ketlik zanjirini uzib tashlayman. Agar ketma-ket bu kuni shilpildoq osh, somsa yesam, sekin so'nib boraman. Ana undan keyin boyagi 10 ming dollarimni yarimini sekin doktorga olib borib beraman. Nima gap doktor deb. Siz mediada o'ziga xos obraz egasiz. Obraz xuddi futbol tilida Zlatan Ibrahimovichning obrazi bor, shunaqa o'zini shunaqa tutadi omma oldida. Ahad Xudoyorovni hozirgi mediadagi bu obrazimi yoki asliyatimi? Bir xilmi. Bu asliyat. Da, даже haqiqatda endi mikrofonni baribir sal yig'ishtirasiz, ozgina qo'pol so'zlar. Hayotda undan ham chuqurroqman. Undan ham sovuqqonroq, undan ham hazilkashroq, undan ham haqiqat qo'yman. Yuziga gapiraman. Yuziga gapiraman. Oddiy misol qilib gapiraman, oddiy misol. Noto'g'ri tushunib qolmasin men. Oddiy misol oldimga keldi, yosh yigit. To'yim bo'ladi, semirib ketgan. To'xta deyman. Kesan uyda o'tirasan. Teskarisini olaylik. Matriarxat zamon deymiz. Patriarxat zamoni bizda er kishi ustun.
matriarxat zamon kelib qoldi. Sani bir semiz qiz olib ketdi uyingdan deyman, to'y qilib. Har kuni uyda o'tirasan. U ish keladi-da, har kuni uyga kirib kelib turib, senga xohlaganini qiladi. Semiz qiz deyman. Ichingdan nima o'tadi deyman? Yo'q, aka. Ana o'sha narsa bugun uylanadigan qizingda o'tadi, his-tuyg'u deyman. Nega o'zingga qaramayapsan? Psixologik zarba. Sani nima haqqing bor bir umidga berilgan qizni mana bunaqa qo'rqinchli ahvol bilan panikaga solib qo'yish kerak deyman. Jim bo'lib qoladi. Yo kasalmisan deyman, yo'q. Nega nafsing tiya olmaysan deyman. Bu birinchi zarbam, keyingi zarbam. To'yingni videosini ko'rasan-a deyman, ha? Nima o'tadi deb o'ylaysan mana shu videoni ko'rganingda har safar semiz. Nima o'tadi? Jim bo'lib qoladi. Undan ham zo'rini gapiraman sizga. Kirib keladi yoshi katta odam. Necha yoshsiz deyman? 45 yoshman. Semirib ketgan. O'zi 20 yoshimda vabshe zo'rdim, to'xtang. Yaxshi, 20 yoshingizda zo'rsiz-a, ha. Hozir 45-dasiz-a, ha. Demak, 65 yoshingizda 45 yoshingiz to'g'risi nima o'ylaysiz dedim. Jiyan bo'lib qoladi. Ha? Tushundingiz-a, demak 20 yoshdan keyin sizga hayot tugaganini 65 da tushunasiz deyman. Hayotni qaytaramizmi, birodar, 20 ga yana deyman. Jiyan bo'lib qoladi. U jim bo'lmaydi, u ichida. Ha, o'shanaqa udar beraman, chuqurroqman. Birinchi psixologicki tayyorlab, davleniyani joyiga solib, uyg'otib olamanda miyani, markaziy nerv sistemani. Ana undan keyin u apparatga aylanadi. Endi kirib kelsa yaxshi bo'lib ketadi, siz nakachini bo'lib ketdi, unga kerak emas, u menga chempion bo'lishim kelmagan. Chempion bo'lishim chempionga bordingman. Menga uyg'onishga keldi bu bola. Uyg'on uchun eng ichimdagi talantimni hammasini qo'yib beraman oldiga, stol ustiga yopishtirib beraman original motivatsiyani, u bitta uyg'onib oladi. 2 oydan keyin shaq do'i postli rasm tashidim bo'ldi. Og'aynlarim oldida ham avtoriteti oshdi, chunki natija ko'rsatdi. Birinchi navbatda o'ziga bo'lgan ishonch. Albatta. Bu go'zal bo'ling, bosh bo'lingni oxirida go'zal bosh bo'lib yuring bu erkakka. Bizda nimagadir go'zal so'zini faqat ayollarga ishlatavermanglar. Erkak ham go'zal bo'lsin, chunki ikkala tarafda ham bir xil hissiyot. Boshiga bitta qaytaman, gormonlarimiz bir xil. Ayollar ham xuddi shunaqa, bir xil hissiyot. Demak, erkak ham go'zal bo'lish kerak. Bu lekindagi hayot oq va qoradan iborat bo'lganda, hamma ham siz bu holatingizni, ya'ni bu oq ko'ngilligingizni bunaqangi davrata deylikmi? Ha. Siz kuchsizligingiz o'rnida qabul qilgan shaxs ham bo'lgan bo'lsa kerak mana shu karyera davomida. Ba, har xil odam bor. Ko'pchilik menga kibrmisan deydi, lekin o'ziga savol beraman, boshingga dard bitsa, doktor qo'pol muomalasini hazm qilasanmi deyman. Nima desa xo'p deb o'tiradi. Jim o'tiradi. Daje shunda ruchkani olib, tushunarsiz yozib tashlagan narsani tushunarli yozib bering deyishga ham xijolat bo'lasanmi deyman. Ke shu doktorga bormaguncha mani ozgina qo'rsligimni ko'tarib, men bilan bitta qozonda qaynab ko'r, keyin tushunasan deyman. Pока что menga baho berma. Zalga tush. Bitta qozonga qaynaymiz, ko'ramiz kim go'sh, kim ovish. Ovish bo'lsang chiqib ketasan bir oyda deyman. Go'sh bo'lsang qolasan. Ana o'shanda keyin go'shchi boshqa nima qilmaysan? Xafa bo'lmaysan go'shdan. Go'sh bo'l birinchi deyman, keyin gapir deyman. Baribir boshingga tushib kelib turibdi shu narsa, doktorga borib baribir sarg'ayasan deyman. Hozir komfortdan tushib keladi menga. Voy, zalingizda odam ko'p ekan, keyin jim, birinchi ha yaxshi endi shunaqa bo'ldingizmi gapirib deyman, bo'ldim. Konditsionerda o'tirdingizmi? Ha. Keng joyda o'tirdingizmi? Ha. Tarvuz qovun, hamma narsa yedingizmi? Ha. Nima qilib berdi sizga deyman? Mana nima qilib qo'ydingiz. Demak, komfort sizni baxtli qilmadi, ha. Diskomfortga ko'chamiz, ha do'stim deyman. Ha, deydi. Mana diskomfortni boshlanish shu bo'ladi. Zalingizga kirish. Ha, shu. Mana mana shu o'chiritsizlik. Nahotki bular sizga o'xshab umidvor emas, hammasi umidvor deyman. Nimandir o'zgartirgan. Albatta. Nega endi doktorga kirganingizda o'zingizga o'chiritib turganda komfort qidirmaysiz deyman? Tezroq ish. Jim o'tirasiz, o'chiritdi deyman. Bu yerda ham xuddi shunaqa deyman. Reabilitatsionni sentr deyman. Prosto do uravin bor, posli uravin bor deyman. Posli uravinni qisib qoladi odam, ya'ni vrachni oldida. Do uravinni nimagadir erkak toymizda, hali biz bilanda sog'ligimiz. Bitta ketsin jim bo'lib qolamiz. Qaytish uchun albatta. Doktor bilan mani farqim shu, doktor eski uravinga qaytarish mumkin deydi. Men yangi uravinga chiqa olaman sabring bo'lsa deb fakt gapiraman xudo xolasa.
qaytarishi mumkin dedi. Hech qaysi doktor hech qachon garant bermaydi davolashiga. Mumkin dedi. Trener garant dedi, faqat buzma dedi. Doktor ham gapiradi, buzmasang mana bu dorini ichay, mumkin dedi. Trener buzmasang garant dedi. Mana farqimiz nima? Xo'p. Haqiqatda siz qilayotgan ish bu yaxshi ish, yaxshi targ'ib. No, lekin sizni obrazingiz bugungi jamiyatda Batmandan ko'ra Jokerga yaqinroqdek. O'rtasidaman deyman. Ko'rinishimda, da, da, Joker jinni emas, o'zi shinni bo'ladi. Prosta ko'rinishi u filmni chuqurroq qarasangiz, har xil rang tanlagani Jokerga. Ko'rinishi ne seriyozni bo'lgani uchun uni gapini ne seriyozni qabul qilishadi. Lekin uni tushungan odam tushungan odam falsafiy Joker nima uchun har xil rang hamma tarafni tushunaman degani bu. Aynan aynan shu savol shundan iborat edi. Sizning fikrlaringiz, munosabat bildirishingiz, vaziyatga boshqacha yondashishingiz, odamlarni dardiga, masalan, aytganingizdek chiroyli gapiribmas. Priyam o'ziga falsafiy gaplarimni ichkarida yurgan bola tushunadi. Shu sababli shaxsan men Batmandan ko'ra Jokerga yaqinroq deb o'ylayman o'zingizni. O'rtasida olaman. Joker gapirishlariga ham e'tibor bersangiz, u chuqur keladi. Ozgina kulib, boshida ko'pchilik seriyozni gapirmadi, menga ham kuldi. Kim bu o'zi boshqadi deyu. Keyin pastdan his qilgandan keyin turib ko'tarilib keldi. Dushmanlarim ham do'st bo'lib sekin kirib keldi. Chunki gormonlarimiz bir xil og'riq berishini his qilardim. Bir kun o'sha gormon senga ham og'riydi, baribir kelasan degan gapim bor. Bilmadim. Bugungi bu mening fikrim, balki qo'shilmassiz. Bugungi jamiyatda o'zi Batman ko'p. Joker yo'q edi. Joker yo'q edi. Balki yaxshi, juda zo'r gap. Balki siz Joker bo'lgan, balki o'sha siri shundadir, balkim. Batman ko'rinishidagi Joker desiz ham bo'ladi-da, nakachinli Joker. Ko'rinishim Batman bo'ldi-da. Batman bir xil bolalar bor, qarang, yaxshi. Zo'r haqiqatan, trudovoy rezervi ko'rinishi zo'r, lekin qalbiga yetkazib obora olmayapti shogirdini. Faqat chiroyli gapdi. Nu, chiroyli ham gapira olmayapti, yetkazib obora olmayapti. U nimagadir o'zini qarichi bilan o'lchab qo'ydi-da. Mendan so'raydi atlet bola, qanaqa qilas kontent? O'zingni qariching bilan o'lchama, uniki bilan o'lcha. Uniki sanikichalik keng, baquvvat tayyorlangan emas. U endi boshlandi deyman. Endi deyman. O'ziniki bilan paq-paq-paq o'lchab tashlagani, bu cho'chib qolganda. Shunaqa qo'rqinchlimi-da? Yo'q, uni qo'rqitaman, betdan olib kel, kichkina-kichkina-kichkina. Keyin o'zingniki olib kirgandan keyin bam boshlandi, qaynatasiz. Praktika qilaman-da, o'sha 1.5 yildan beri shogirdlarim bor men bilan. Qarab turaman, bir kibirga berilib qoladi. Ha, bir kibirga berilib qoladi. Mana kecha ham ishlatdim, Xurshid shogirdlarimni ham aniqlarini do'yib postga qo'yganman. Bir kibirga berilib qoldi, boshqa zallarga borib, hattoki vobshe hamma hayron qolib, "Bu kecha nima?" Ikkalamiz bitta ishlab ko'ramiz, taq yiqilib qoladi. "Ha, hali nolligini his qildingmi?" deyman. "Aka, vobshe charchadim." dedi. "Bo'l, jim yur," deyman. Hali qarichin bu darajada emas, gapiradigan darajada emas, jim bo'lib qoladi. Tarbiyalaysizlar, ularni tarbiyalab turishingiz kerak. O'zimni ham shunaqa tarbiyalayman. Xo'p, sizni kim shunaqa tarbiyalaydi? Richagingiz kimdi? Men o'shalardan andaz olib o'zimni tarbiyalayman. Undan qarab u mana Jokerni ham gapi bordi, "Мы перестали" dedi. Boshqa to'g'risida думать qilishdi dedi. Uni ichi bilan думать qilishdi, перестали dedi. Ya'ni u insonni ichki chustvasi bilan o'ylashi, u insonni ichki chustvasi bilan qiziqishi to'xtatib qo'ydi dedi. Bu Joaquin Phoenix ijrosidagi. Ha, o'sha ichki dunyosiga qarayman-da, o'shanga qarab xulosa qilaman. Uni ichki dunyosiga qarab o'zimdan xulosa qotoqtab tur. Shuning uchun gapim bor-ku, atlet. Men seni ertangi kuningman, chunki sen meni kechagi kunimi deyman. Oo. Tushundingizmi? Tushundim. U kechagi kunim. Kecha unga o'xshab orzuga to'lib qarab turardim ekranga. Sizni mashhur bo'lishingizda nima ko'proq rol o'ynadi? IQ yoki jismoniy tayyorgarlik? Albatta IQ. Jismoniy tayyorgarlik hammada bor, mendan ham kuchli bo'ladi. IQ yetmadi, intellekt yetmadi. Yetkazib bera olish sistemasi yetmadi. Zo'r-zo'r aktyorlar bor, qanaqadir aktyor talant chiqadi, tayyorlanmasdan turib urib tashlaydi. Shlyager rollarda insonlarga chempion qiziq emas, insonlarga o'zini tanitib, o'zini tushuntirib bera oladigan inson qiziq. Demak, siz boshqa bodybuilderlardan keskin farq qilishingiz ham shunda? Da. Siz hech qaysi bir Osiyo chempionatida, Jahon chempionatida zafar quchmagansiz va bunga da'vo ham qilmaysiz? Yo'q. Vobshe. Hurmatim cheksiz ularga, no da'vo ham qilmayman. Vaqtim ham bo'lmagan. Lekin sizning ish prinsipingiz ularnikidan keskin farq qiladi. Bir xil ishlaymiz. U ham o'sha toshni ko'taradi, balki og'irroq ishlayman, kuchliroq ham ishlayman. Formam ham daje vystupat qiladigan bolalar qatnashsang bo'ladi. No, просто ana qilmayman. Ko'p qiziqish bildirmayman.
yo'nalishim boshqa, u bolalarning yo'nalishi boshqa. Bunaqa aytuvga bo'lish uchun albatta siz bosib o'tgan yo'lni bosib o'tishi, siz chiqqan tepalarda yurgan bo'lishi shartmi? Endi mani bosib o'tgan yo'limni bosib o'tishi shart bo'lmasa ham, lekin men billa qozonni qaynagan odamlarni ozgina oldida bo'lish kerak. Bitta qozonni qaynagan odamlarimiz ancha aqlli odam bo'lgan. Shunga yarasha sarlab olganmizda, endi u odamlar aqlli odamlar, do'stlarimiz, aka-ukalarimiz, yiqilganda ko'tarishga yordam berganlar, yotib dumalab ketsak ham yonimizda tengma-teng o'tirgan insonlar. Bugungi kunda hali ham birga kofe ichib o'tirgan insonlarimiz IQ-si juda rivojlangan, maslahat almashgan. Bu hayotda eng qimmat narsa maslahat almash. Men yuqorida bekorga Andrew Tate'ni sizga moslamadim, ya'ni qaysi ma'noda shu juda ko'plab kuzatuvchilar singari Tate'ni ham yo'nalishini tomosha qilgan bo'lsangiz bilasiz. To'g'risini gapirsam, Andrew Tate'ni umrimda bironta videosini ko'rmaganman. Shunaqa inson borligini kommentimga yozgandan keyin kirib ko'rganman. Haligacha va Alloh alam bironta videosini ko'rmaganman. Xo'p. Lekin uni ta'sir doirasi kengayib borayotgani va bu narsa sizda ham kuzatilayotgani rost. Ha. Siz tayyormisiz? Ya'ni bugun sizni ortingizdan men yaqinda bitta videoyingizni ko'rdim. Ota bola kelib shug'ullanyapti. Ha, juda yaxshi. Siz meni orzuyim, men dadam bilan shug'ullana olmaganman, lekin bu yigitga nasib qildi deb ko'rsatgansiz, men shu videoni qo'yib ketaman. Men aytmoqchi bo'lganim, siz ommani orqangizdan ergashtiryapsiz hozirgi harakatingiz uchun. Men aynan dangalga shuning uchun chaqirdim. Ya'ni to'g'ri narsaga targ'ib qilish, bugungi hozirgi mana bu internetda har balo chiqayotgan zamonda bu respekt. Buning uchun men sizga respekt aytaman. Rahmat. Men buning uchun xursandman. Bizni mana shunaqangi vatandoshlarimiz borligi uchun. Xo'p, siz mayli Tate'ga qiyoslamaymiz. Orqangizdan katta auditoriya kelyapti va avvalgiga nisbatan hozir sizning gapingizni qonun o'rnida qabul qiladi. Hozirgi 95% auditoriya. Men juda xursand bo'laman. Albatta. Siz mana shu auditoriya oshgani sari darajani ham ko'tarib borishingiz kerakligini his qilyapsizmi? Albatta. Chunki aytganingizda endi 2-3 ta emas, deyarli hammasi o'sha burgutlar atrofingizda. Da. Конечно, уже maslahat almashamiz, kengroq, yana ham bo'li chuqurroq kontentlar olishga harakat qilamiz. Uje natijalarimiz ham shunga yarasha bo'lishga. Endi natijalar masalasida uje ko'rsatib bo'ldik, to'shdi bu metodik ishlaydi. Metodik ishlaydi, yaxshi hammasi. Endi yana ham qalbga yaqinroq ijodlar, xuddi bitta bastakor ashulachi har xil yo'nalishda qalbga urgandek, buni ham har xil yo'nalishda qo'limizdan kelgancha yangilik qilishga harakat qilib turibmiz. Nima qilib bo'lsa ham men o'zim ichmayman, chekmayman. Oilamni yaxshi ko'raman. Nega endi menga ergashmasin? Marhamat. Ota-onalar xursand bo'ladi farzandlarini ozishiga yordam berganimga. Masalan, bir shogirdim keldi, gapirib bersam bo'ladimi? Marhamat. Juda ham xursand bo'lib keldi. Sovg'alar Farg'onadan keldim dedi. Biladi bu shogirdim. Sizga otamni atagani bor deb turib, pul olib keldi. Bu nima dedim? Pulni qaytarib berdim. Siz bilmayapsiz, men juda ham noto'g'ri yo'lga kirib qolgandim. Sizni videolaringiz orqali qaytdim dedi. Yaxshi toparmon, tutarmon odamlar ekan. O'g'li noto'g'ri yo'lga tushib qolganda qaytdim dedi. Sizga o'shanga ota unga sovg'a salom qilib, mana mana shu yigitga olib bor deb Farg'onaning ovqatlaridan, kiyimlaridan har xil kelsa yana alohida mehmon qilaman dedi. Ana o'sha protsessdan men mazza qilaman-da. Ta'sir doiram shu darajada yetib boribdi. U bola noto'g'ri yo'ldan qaytibdi. Demak, meni bugungi kundagi hayotimni qonun hisoblamasa ham to'g'ri ovqatlan, chekma, ichma, oilangni yaxshi ko'r deydigan gapimni qonun hisoblasa juda ham zo'r. Ya'ni siz tayyorsiz katta auditoriyaga? Albatta. Katta auditoriyaga tayyorman. Sport yo'nalishida, boshqa yo'nalishga aralashmayman. Misol uchun unaqa qilib ko'ring, kino yo'nalishida ham bizga yordam bering, motivatsiya yo'q. Sport yo'nalishida, to'g'ri ovqat yo'nalishida любой auditoriyada mikrofonni olib gapira olaman. Boshqa yo'nalishga aralashmayman. Chunki bir xil paytda ikkilanib qoldimda, men ko'rib turaman endi trendga chiqqan videolarni. Xo'p. Uni o'zi bilmayapti, reklamaga chaqirgan odamlar bo'pti trendga chiqibdi, bir ikkita xato videolarni siz ham ko'rdingiz-ku, men bu uylar deb turib, umuman noto'g'ri yo'ldan trendga chiqqan bolalar ularga o'zini hayoti asnovasini kelib qo'llab qarasangiz, ertaga shu reklamaga chaqirgan odamni o'g'li o'ylashi mumkin-da, demak, men bu xato qilgan trendga chiqdimmi? Men ham xato qilsam trendga chiqar ekanman deb borib xato qilib ko'radi. Aynan shu narsani ham Ha. Men ham xato qilsam trendga olib chiqib, men ham reklamaga chiqasam, men ham mashina olaman deydi.
demek bu sharmanda bo'lishga kirmaydi degan fikr bo'ladi. Keyin farzandidan ko'radi, kimdan ko'radi aybni kim? Birovdan qidira olmaydi, o'zi o'ylab qoladi, o'zim reklamaga chaqiruvdim, o'zimga qaytdi. Kibirga yoydi, boshqaga yoydi mashinani. Men prosta bitta erkakni ko'rsatib berdim, to'shdi, harakat qilib, chekmasang ham, ichmasang ham, o'zingni ustingni ishlasang, erishsang bo'ladi hamma narsaga. Faqat shoshilib qolma. Yigit boshiga har xil trend qilaman deb turib bir nimalar qilib tashlaman. Akkuratni, o'zini payti bor. Sizni bitta mashhur iqtibosingizni o'qib beraman. Iloji bo'lsa shuni formulirovka qilib berasiz, ya'ni tushuntirib berasiz. Vaqt seni foydangga emas, u cho'zib-cho'zib bitta tinchlantirib olib ketadi. Nima degani bu? Ya'ni o'tayotgan vaqt seni foydangga emas. Mana vaqtni kutamiz-u, hali vaqti keladi deydi-yu. Bir nimani kutib o'tirasiz-u. O'sha so'zni o'zida yo'qotilgan 5 sekund ham ketdi, xayr. Vaqt sizga hech qachon ishlamaydi. Vaqt oliy hakam deydi-ku, to'g'rimi? Mani fikrim shunaqa. Oliy hakam vaqt deydi-ku, hali xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Zo'r bo'lib ketadi. Da, xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi, lekin xudo uni yaxshi qilib berdi, sog' turibsan. Endi erishishing kerak degan narsani o'ylamaydi. Yaxshi bo'lib ketadi deb o'tiraveradi. Как будто vaqt oliy hakam oxirida bizga bir nimani beradi finishda dedi. Niyat, finishni bilasiz nimaligini? Finish ishni cho'zib, sekin oxirida ketasiz. Demak, vaqt oliy hakam emas. Yo'q, men oliy hakam hisoblamayman. Nima unda oliy hakam? Oliy hakam o'zi oliy hakam o'zi bo'lmaydi. Oliy hakam o'zi dunyoga kelganingizda o'zi boshlandi jarayon. Bu yerda hakam ham shart emas, bo'y ketdi, bu yerda hakam yo'q, siz tomonga ishlaydigan. Faqat bo'y, natija eng oxiri o'sha ketdingiz o'sha, bilasiz. Ketishi faqat bo'y. To'liq bo'y. Oxirgacha bo'y. 10 ming dollar topishim kerak, 5 ming, 20 ming, 100 ming, mashina, uy, joy, bo'y. Faqat jang. Faqat jang orasida noto'g'ri zarbalar mani hisob kitobim bo'yicha ichish, chekish noto'g'ri auditoriyaga qo'shilib qolish. Mana o'sha zarba o'tkazish. Siz agar chekmasangiz, ichmasangiz, to'g'ri yashab, akkuratni, yaxshi yo'llardan to'g'ri do'stlar bilan biznes qilib yuraversangiz, uncha zarba o'tkazmaysiz. O'sha bo'y oxirgacha ketaveradi. Tugamaydi hayotda jangi. Yagona sapernik o'zingiz. Men ertalab turib oynaga har doim qarayman, o'sha xotinim o'rganga oynaga qarab turaman. Sen bilan umringni oxirigacha yagona sapernik mana mashq bola bo'ladi. Ya'ni o'zingiz hech qachon yutqizma bunga. Ha, o'zingga mana mashq chaladi deyman. Dushmaning chalib charchiydi, yiqitib charchiydi, so'kib charchiydi, bo'g'ib charchiydi, oxiri kechiradi. Lekin mana mashq o'zing hech qachon charchamaysan o'zingni o'zing yiqitishdan. Demak, tur davo deyman. Hozir ham xohlasang o'zingni o'tkazadigan o'zing deyman. O'zimni o'zim o'tkazib qo'yaman bo'ldi. Yagona sapernik o'zimni oxirigacha. Hakam yo'q. Yo'q, hakam bo'lmaydi, oliy hakam. Ana vaqt oliy hakam nima degan? Vaqt oliy hakam to'g'ri, vaqt oliy hakam ko'p gapiradi eskidan bor. Nimasiga ishlab bergan vaqt? Muammoni yechim qilib bermaydi. Shunga yechim qilib bermagan. U o'tiribsiz mana vaqt oliy hakam, albatta menga bir nima berasizmi, berasiz. Yo'q, bo'y boshlandi, tug'ildingizmi, ketdingiz, esingizni tanidingizmi, bo'y ketdi. Jang. Zalda ham jang, hamma kurashib yotibdi shu oilam bilan, shu iloji boricha sog'lom bu manzillarga borganimda charchab qolmaydi deb turib dodalar keladi nevaram bilan. Charchab qolmay. Adalar keladi, bolamni to'yda sog'lom bo'lib turay deb. To'yda chiroyli bo'lay deb yigitlar keladi. Bo'y. Ey, sizni fishkezga aylangan, baxtli bo'lsangiz. Bu haqida hech qayerda aytmagansiz. Baxtli odam hech qachon birovga dushman bo'lmaydi. Baxtli bo'ldingan, bo'ldi, birovga hasad qilma degan. Baxtli odamda vaqti yo'q birovga hasad qilishga yoki dushman bo'lishga. O'zi bilan bir. Albatta, baxtli bo'l, bo'l. U kishi baxtni hayvon his qila olmaydi, yaqin. Odam his qiladi. Demak, odam bo'l so'zini akkuratni qog'ozga o'ragani baxtli bo'l. Odam bo'lsam tega, nima odam ko'rmayapsan men deydi. To'g'rimi? Odam bo'l, bo'ldi, hasad qilma, yomon ko'rma birov. Akkuratni baxtli bo'l. Baxt so'zini faqat inson his qila oladi, hayvon qayerdan biladi baxtni? Odam biladi uni faqat. Baxtli bo'l, bo'ldi deyman. Akkuratni. Baxtli bo'l. Sog' bo'l, salomat bo'l, boshqalarga baxtli bo'l, yetadi. Akkuratni. Bu so'z juda chuqur so'zdi. Bilasizmi, sraz yuragingizga tars ta'sir qiladi. To'yda eshitasiz, boshqa joyda. O'sha shu so'zni aytgan odamni birdan o'ziga yaqin his qilasiz. Ha, sraz yaxshi ko'rasiz bu so'zni. Baxtli bo'lsa bitta uyg'otadi. Chunki bu so'zni bizda defitsit bo'lib qolgandan gapirganman podkastimda. Nuqul to'yda gapirish kerak emas. Bu so'z har kuni eshitsin bitta mujik. Baxtli bo'l, bo'ldi. Oxirgi 3 yil ichida sizni eng qattiq ta'sirlantirgan voqea?
oxirgi 3 yil ichida eng qattiq ta'sirlanganim o'sha qizimni roddomdan olib chiqishda to'xtab qolganman. Bu hech qaysi yigitni boshiga tushmasin. Og'ir his tuyg'u. Juda ham og'ir. Qizim keyingicha Fayoz degan ukam bilan o'zim ham qo'llarim bilan remont qilganman uyimni. O'zim ham pollarni artib chiqqanman ikkinchi qizim tug'ilganda. Yana hech nimam yo'q cho'ntagimda. Hech nimam yo'q. 57 ming so'm bilan roddomda turibman. Bitta tasavvur qilingmi, doktorlar pullarni berib bo'ldim, Xudoga shukr. Bir nimalar qilib. No 57 ming bilan qizingizni mashinada olib kelib uyga qo'ydingiz-da, hech nimangiz yo'q. Dasturxonga qo'yish. Yo'q, hech nimam yo'q. Kelgan o'z yengimni shimarib, eng sovuqqonligimni yoqib, ko'chadagi pullarimni etta-betta qolib ketganlarini, kechirganlarimni ham qaytadan tortib kelib, taxlab uyg'onishimga to'g'ri kelgan. Chunki yo'qchilikni men ko'tarishim mumkin, farzandlarimga yuk tushishi meni haqqim yo'q. Rost dunyoga kelishiga sababchi bo'ldingmi? Davay. Endi yig'ishtir o'zingni, ko'taril. Hayvoniy hirsingni yo'qasan dedim. Hayvoniy hirs bu kechirmaydi hayvon hech qachon. Kechirishda yo'qchilik yo'q. Da, instinkt. Davay, yig'ishtirib ketganman hamma narsamni joyiga qo'yib, taxlab, akkurat odamlarni taxlab, dostoyni bolalar bilan keyin yana boshdan boshlab. Yomon bo'lmadi, yaxshi. Hozircha yaxshi. Agar dadangiz bilan yana unda o'tirib suhbatlashish imkoni bo'lganda nima aytib berardingiz? Mandan ancha oldindaliklarni yetkazardim. O'zlariga. Qaysi ma'noda? Intellekt. Men o'zimcha o'ylardim, intellektim normal deb o'ylardim. Keyin uje otamni SMS-larini, uje telefonlarda menga yozgandan keyin tushunib borib, endi bir mevasini yeyish boshlaganimda bu dunyodan o'tib ketdilar-da, o'sha so'zni yetkaza olmadim. Intellektiz manikidan ancha, ancha da yetib boramasam kerak deb o'ylayman. Ustun ekan. Yaxshi ko'rishimni har doim gapiraman. Har ertalab kechqurun otamni sevishim to'g'risida yozardim. I plus shetga bitta video qo'yib ketaman. O'sha qachon ko'rsangiz borib yuzlaridan o'payotganingiz, quchoqlayotganingiz, ya'ni bunaqa brutalni shaxsni otasi oldi, bunaqa o'zini yosh bola deb tushunmaydi, masalan, boshqacha tushunadi. Qanishna endi otam otamni oldida men kichkinagina chaqaloqman. Hech qachon buni minnat deb tushunishmasin. Hech qachon otamdan oldin o'zimga narsa olmaganman. Hech qachon qo'limda pishkom ko'tarib, sumka ko'tarib yurganimda ham yaqinlarim ham qarindosh-urug'larim ham biladi. Otamga deb birinchi bor berganman. Men bu ishlarim yurishib ketganda ham otamni tug'ilgan kunlariga deb yangi Nexia 3 podarka qilganman. O'zimga hech nima olmasdan. Birinchi sizga, sizga deb ota-onani duosi juda mukammal narsa ekan. I ko'pchilikning duosi. Bugungi kunda yutug'imni mazmunlari shu, mohiyati shu. Ko'pchilik duo qiladi. Ota-onalar ko'r-ko'rona bergan podkastlarimdan necha ming talab odam ko'chada rahmat deydim. Uni o'zim bilan men xudo biladi. Shunchaki sizni podkastingizni eshitib 20 kilo tashladim deydi. Rahmat deyman. Demak, mohiyatini chuqurroq qarasangiz, pulga qila olmagan ba'zi bir dietologlar ekan, shunchaki mikrofon olib, tekinga tushuntirib berganimga duo qilishni boshladi. Rahmat oshqozonimdan deydi. Davolandim deydi. Ota-onam har kuni sevgi izhor qiladi. Har kuni onamga ham har kuni yetkazganiga shukr. Har kuni keraklicha sevgi sarf bo'lgan. No intellekt masalasida ulgurmadim. Dadangizlar bilan munosabatlarda nima armon bo'lib qoldi? Trenirovka qila olmadim bir marta. Birga? Yo'q, hech qachon. Bugun oila a'zolaringizga ajratadigan vaqtingiz Instagramga ajratadigan vaqtingizdan ko'pmi, kammi? Oila a'zoimga ajratadigan kunim Instagramga vobshe yaqinlashmayman. Balans ushlayman mana. Masalan, seshanba, yakshanba, juma umuman zalga ham bormayman. To'lki oilam bilan yuraman. Teng kelasi. Chunki ikkalasi ham oila bo'lib ketgan men bilan. Instagramdagi mendan umidvor yaxshi nimaga chiqishga. Darajaga. Uruvinga chiqishga mendan umidvor biror nima bering deb. Demak, Xudo san sababchi qildim deyman. Oilam yana ham yaxshiroq bo'lishdan umidvor qarab tursa, birinchi buni taxlab olaman. Oilam bilan o'ynab olamanda 11 dan keyin uxlaydi bolalarim. Keyin ishlayma 3 kecha ular bilan. Blitz qismini olamiz. Men qisqa savol beraman. Xohlaying qisqa, xohlaying uzun javob berasiz. Bemalol. Xo'p. Har bir tongingizni nima bilan boshlaysiz? O'zim bilan kurashishdan. Uyingizdagi eng muhim narsa. Farzandlarimni nima bilan mashg'ulligiga e'tibor berib, tashqaridan qarash. Telefoningizdagi eng qurutoy 3 ta kontakt.
onam, ukam, ayolim. Uchta eng mashhuri. Uchta eng mashhur kontaktmi? Uchta eng mashhuri unda onam, ona qizimni yozib qo'yganman, katta qizimni o'zi telefon qilishni o'rganib olgan. Bitta do'stim bor o'zi. O'sha do'stimni kontakti juda mashhur telefonlashib turamiz, chunki bolaligimda eng bebaho pulga ham, milliardlarga ham sotib bo'lmaydigan xotiralarim bilan o'tgan. Mashhur juda kontakt. Qop, siz uchun namuna qilib ko'rsatadigan odam bormi farzandlaringizga o'zingizdan boshqa? Namuna qilib ko'rsatadigan odamlar internetdan oladigan bo'lsak, internetda qolmadi-yu. Ну, namuna qilib ko'rsatadigan farzandlarimga faqat onamni namuna qilib ko'rsataman. Onam chunki shunaqa insonlar, juda prostoy ayollar. Farzandlarimga namuna qilib onamni ko'rsataman. O'zbekistonda 3 ta eng zo'r joy. O'zbekistonda 3 ta eng zo'r joy. Shaharlar bo'yichami qanaqa bo'lish kerak? Farqi yo'q. Mahalla bo'ladimi, u shahar bo'ladimi, tuman bo'ladimi, siz uchun 3 ta eng zo'r joy. Birinchi o'chirda, конечно, tug'ilib o'sgan xonadonim. Ikkinchi o'chirda rizqim sochilgan Toshkent. Yaxshi ko'raman juda ham. Uchinchisi Buxoro. Men Buxorodagi xotiram boshqacha bo'lgan. Mazza qilganman. Uchta eng zo'r ovqat siz tatib ko'rgan. Eng zo'r ovqat hisoblayman, u eng yaxshi ko'rgan ovqatim mastava. Mazza qilib ichaman, eng prostoy ovqat hisoblanadi, no eng zo'r ovqat mastava. И море продуктыдан креветка. Кейін итальянский спагетти бар. Ошаны маза қылған. Орзу үздігі машина? BMW. Бұл паста тұрыпты қазір. Мен бәтті. Дуаға шүкір. Яшлығы үздігі ең ярқын қатыры? Яшлығымдегі ең ярқын қатыры құтты кечегеде еслеймен. Велик бору, велосипед. Хоп, икинчи синф боламан. Велосипедни базорда отам рахматли билан кўриб қолдик. Кама деган великни сал бошқачаси бўларди. Салют, каманы мана бунақа бўлади, рама салют мана бунақа. Балони кичкинароқ. Да, у каттароқ эди, ўртачаси, Уралдан кичкинароқ. 10 000 сом бераман дедилар дадам. 12 000га сотаман деди. Сизга хотирани гапирб бераман. Bermayman dedi, burilib ketdik. Uyga ketdik. Ertasi kuni men kichkina amakim, Botir amakim rahmatli, buyoqqa jiyan dedilar. Kelib ko'zimni yumdilarda, tashqariga chiqib bitta ko'zimni ochganlarda o'sha velik turibdi ko'zimni oldi. 10 mingga berdi velikni dedilarda amakim rahmatli, kichkina amakim. Ular birinchi o'tib ketdi olamdan. Оказывается, dadamni oldilariga borib 10 mingni olib, o'zlaridan 2 ming qo'shib, chunki o'shanda amakim ham bor edi, amakim, dadam, men 2 ming qo'shib, o'sha xotira shunaqangi qalbimda qolgan, opki berdilar o'sha emotsiyani menga ulangi, xuddi kechagi kundagi eslayman, o'sha xotira o'chmaydi menda. Plus yana dadangizdan nomidan berganlar. Da. Yashirib, uni keyin bozorchidan bildim sal vaqt o'tib. Nimani anchadan beri qilishni rejalashtiryapsiz, lekin vaqt yetmayapti. Vaqtim yetib turibdi. Anchadan beri rejalashtirib yurgan narsamni boshladim, xudoga shukr, shu protsessda men, ya'ni ota hovlimda po polniy programma komfort qilishni boshladim. Saunadan tortib zona oddixigacha. Chunki birinchi agar o'zimga bu narsani vilajit qilib uyga qilsam, singlim ham, ukam ham xijolat bo'lishadi. Akam foydalangan. Ha. Ota hovli bu neutralna zona. O, yozib qo'yadigan gap. Ota hovli neutral. Da, bu yerda hech kim xijolat bo'lmaydi. U hammamizniki. Hamma sarmoyam o'sha yerga tikkanman. Ustalarim ham o'sha yerda. Sauna ham qilib ber, joyini ham, zimniy zal ham, gullarini ham, televizor, PlayStation, remont, burishat, hammasini qilib ber, shtob mani onam mazzaq ko'rib tursin-da, to'shda aka singil ukalar shu yerda o'tirgan. Undan tashqari yana bir buni videosini olishga uspet qila olmadim. Remontimni orasida включатель bordi. O'sha включателда otamning barmoq izlari qolgan. Buni storiesimga qo'yaman hali. Ustalarimga zakaz berganman. O'sha barmoq izlarini отдельно ramkaga olib, oyna bilan ustini yopgan, butun umr men bilan qolsin bu barmoq izi. Otam включателga qo'llarini qo'yib, oyoq kiyimlarini kiyganda barmoq izlari qolgan.
o'sha barmoq izi menga xotira bo'lgan. Eng qimmatli xotiralardan bittasi ham. O'zingizdagi uchta eng zo'r hislar. Juda tez qaror qabul qilaman. Vaqt yo'qligini his qilaman. Juddisi. Ikkinchisi ovqat tanlamayman. Bemaza ekan, tuzi ko'p ekan, unaqa deb yo'q. Tez taq-taq-taq yeb chiqib ketaman, chunki vaqtim hisob. Buni ham vaqtga taqiyman. Uchinchisi. Sharoit tanlamayman. Uchta eng yomon xislatingiz. Uchta eng yomon xislatim juda ham tez jahlim chiqib ketadi. Hali gapni oxirigacha eshitmasdan bu yomon xislat. Keyin uzoq vaqtgacha silab pamitniman, kechirmasdan yuraveraman. Kechirmasdan yuraveraman. Uchinchisi. Unutish sal qiyinroqda shu. Sal qalbim yumshoqroqligi ham borda. Sal. Xo'p, do'stlaringizni nimani qadrlaysiz? Do'stlarimni har doim eng qadrlagan narsam har doim bir xil bo'lishini. Ularga ahamiyat yo'q, kimman, nimaman, nima topaman. Bir xil. Sizga berilgan eng krutoy sovg'a. Hozir kundami? Hayotingizdami? Buxorodan mislaganga o'zimni rasmimni o'yidirib yozdirgan. Buxorolik muxlislarim. Menga yoqdi shu sovg'a. Sizni va ukangizlarni oyingiz haligacha nima uchun urishadi? Bormi shunaqa narsa tanbeh beradigan? Ha, bir xil payti moment bo'ladi, ukamni tarbiyaga chaqiraman-u. Tezman dedim-u, tez-tez baqirib tashlaganimda tanbeh bo'ladi. Sal shoshilma, xulosa qilishga ukang senga gapirgani bermayapsan. Eshitishni o'rganib tanbeh beradi. Bir xil payt eshitmayman-da, tez bo'lib ketaman. Nima masalada ukangiz bilan hech qachon kelisha olmaysiz? Ukam juda ham prostoy bola. Hech ham kelisha olmaydigan masalamiz, masalan menda so'radingiz, stiliz boshqa narsa, u juda prostoy bola. Shart-sharoiti bo'lsa ham prostoy bola. Ol, chiqib yaxshi mashina ol, raskoshni unaqa. Mana shu masalada biz bosh teskarimiz. Kiyim masalasida ham boshqa masalasida ham juda kamtar bola. Imkoni bo'lganda o'zingizni nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Imkoni bo'lganda o'zimnigi yo'qotilgan yillarimdagi o'zimcha xayolimni ishonsam bo'ladi degan odamlarga yo'qotgan vaqtimni o'zgartirardimda shu boshqa vaqt, chunki vaqt bebaho. Xo'p, o'z haqingizda eshitgan eng g'alati mishmish. O'zim haqimda eshitgan eng g'alati mishmish nima edi? Ha. Dorida yashab, уже полный o'ziga doktor biriktirib уже hayoti doktorni qo'lida degan mishmish eshitganman. Ya'ni ximiyada. Da, ну doktorga men borganim eslolmayman. Qachon borganim eslolmayman. Men kerak emas doktor, xudoga shukr, kerak bo'lmasin ham. Doktorga ham meni keragim yo'q. Hech qaysi doktor birovni kasal bo'lishini xohlamaydi. Sizga berilgan eng g'alati taklif. Esingizda qolgan. Menga berilgan eng g'alati taklifmi? Qanaqadir ishga taklif qiluvdi meni. Nimadir yo'nalish bo'lardi. Davlat ishida qanaqadir yo'nalish bor. Chunki nom esimdan chiqdi. Ну, o'sha taklif menga yoqmagandi. Bu meni ishim emas edi mana. Mas'uliyati og'ir, mehnati ko'p, ну, o'sishi kam ishda, уже bilasiz-da, erkinlik kam ish. Sevgi yoki do'stlik, nimaga? Bittasi. Sevgida har doim o'tichka bo'ladi. Do'stlikda bo'lmaydi. Yo'q. Do'stlikda o'tichka bo'lmaydi hech qachon. Ming ajrashib ketgan taqdiringizda ham sog'inaverasiz, yomon ko'rmaysiz. Ko'rganda yana yotishingiz kerak. Конечно. A sevgida уже baribir ненависть boshlanadi. Ненависть yomon ko'rish. Undan tashqari boshqa inson bilan yana ko'rib qolsangiz battar. A do'stligida boshqa do'sti bilan ko'rib qolgan taqdiringizni ham yomon ko'rmaysiz, do'stingiz-da baribir, na do'stim. Shu normal. Ishonganingiz uchun ko'p pand yeganmisiz yo ishonmaganingiz uchun? Ishonganim uchun. Agar shu sizga pand bergan odamlar buni ko'rayotgan bo'lsa, nima degan bo'lardingiz hozir? Va u tushunyapti, faqat siz tushunyapsiz. Mana imkoniyatisan. Bitta kulib qo'ygan bo'ladi-yu, baribir boshida ular, to'g'rimi? Na, qoyil qildi. Aslida o'zini ustidan kulganini endi tushunib yetdi-da, ma'nosi. Aslida menga kulguli endi ular.
Men kulmagandim o'shanda. U kulgandi, o'zini ustidan kulgandi. Chunki ular gapirdi, men qildim. Ular gapirdi, men qildim. Mana ular hali ham gapiryotibdi, men qilib yotibman. Mana farqimiz. Eng qizig'i ular gapirib ketadi, men qilib keyin ketaman. Farqimiz shu. Va siz bir qadam oldinda ketasiz. Albatta. Birinchi ehtiyojingiz pulmi? Hamma kabi, hamma kabida. Qachon so'nggi bor chuqur uf tortdingiz? Har kuni uf tortaman otamdan keyin. Qaysi eshik yopilishidan qattiq qo'rqasiz? Bittasi yopildi uje otamni manziliga bo'lgan eshik, otamni xonalariga bo'lgan eshik. Onamniki yopilishidan qo'rqaman. Atrofingizdagi insonlarni necha foiziga siringizni ayta olasiz? 100 danmi? Bir. Agar oila a'zolaringizni olib tashlasangiz, odam qoladimi ayta oladigansiz? Yo'q. Demak, do'stingizda ham chegara bor. Albatta. Do'stingizni ham do'sti bor deydi. Chegara har doim bo'lishi kerak. Barrier, distans bu hurmat so'zi bilan belgilanadi. O'zingizni 10 yil avvalgi davringizni ko'rganingizda nima maslahat berardingiz? Mashaqqatingga yengilmaganing mevasi baribir keladi. Chunki yengilmaganman. 10 yil oldin ham yengilmasdim. O'zingga yengilma bo'ldi. Boshqalar yengiversin, siltagan, urushasiz, tepadi, uradi, yiqilasiz, qarz, har xil narsa bo'ladi. Mayli yengib tashursin, ular charchab ketadi, lekin o'zingga yengilma bo'ldi. Agar o'zingizga nisbatan charchadingizmi bo'ldi. Kuni kecha o'tirganimda mashinamni oldiga chiqqanimda bitta bola samarqandlik bola ekan, ismini Javlon dedimi, o'tiribdi-da sumkada. Ustlar rasvo ichib olgan deb o'ylab chaqirdim. Nimaga bunaqa ahvolga tushib qolding desam, bilmayman dedi. Ana o'sha o'ziga yengilish. Ya'ni o'ziga o'zi taslim bo'lish. Albatta, o'zingizga o'zingiz taslim bo'lmasangiz bo'ldi. Duhum ne pada silы не возьмёт dedi. Pustkay hamma narsa qilib tashlaversin, hayot taptach, siltab tashlaversin, o'zingizga yengilmang. Masalan, sizni kimdir urib oqizib tashadi, o'zingizga yengilsiz, yo'q, kimdir meni ko'tarib ketsin deb. Mayli endi bo'lar ish bo'ldi, turib chiqib borib cho'mildingizmi? Yutdingiz o'zingizni o'zingiz. Siz normal edingiz, o'zimga o'zim yengilmasdim-da, mayli endi bugun puling yo'q, ahad. Diplomatga chiqib kelib turib, 30 ming so'mga bir kunga turardim, axir ana bo'lib endi yosh yigitman, 16 yosh. 30 ming so'm, zallar 5 ming so'mdanmi bo'lib-bo'lib chiqib turardim. Demak, shu sistema keyingi bosqichga faqat o'zingni sabab chiqigan olib chiqishga o'zingga yengilmadirdim. Zaryad berib turardim o'zimga. Zaryad berishni yagona yo'li meditsina tomonidan olsangiz qon aylanib turish kerak. Demak, qon aylanishi eng pikka chiqadigan joyi sport zal. Har doim pikka chiqasib turganman qonni. Sizning hayotingiz haqida kino olinsa yoki kitob yozilsa, sarlavha, ya'ni nomi nima bo'ladi? Sarlavha yoki kitob yoki nomi? Zina. Boshqacha yondashdingizmi? Da, etapma-etap sekinlik bilan. Sekinlik bilan chiqiladigan sistema, sport ham shunaqa kasb. O'sha kitob yoki kinoni oila a'zolaringiz bilan o'tirib ko'ra olasizmi? Albatta. Qo'ya bera olasiz. Конечно. Problema yo'q. Yo'q. Ko'rsatsangiz bo'ladi, chunki oilam, a'zolarim ham, ayolimga ham o'tmishimdagi hamma sirlarimni pashti aytib, keyin turmush qurganman. Boshimdan o'tgan. Haqiqat bo'lish kerak, shubha bo'lish kerak emas. So'ngisi kuch nimada va nimaga? O'zingizni yengishda yagona kuch. O'zingizni yenging bo'ldi, siz krutoysiz. Ertalab quyosh nuriga o'zingiz yurib chiqdingizmi? Ertalab qo'pol bo'lsa ham hojatxonaga o'zingiz bordingizmi? Demak, krutoy odamsiz. Men har bitta shogirdimga gapiraman. Motivatsiya yetmayapti deydi-yu. Tasavvur qilgan, yotibsan, hojatga chiqa olmaysan, kimdir senga narsa ushlab turish kerak, uni turg'izishga xijolat bo'lib yotibsan deyman. Ichingda nima o'tadi deyman. Jim bo'lib qoladi. Quyosh nuriga seni kimdir kolyaskada itarib chiqishi kerak, uni uyg'onishini, uni kelishini kutib yotibsan. Nima o'tadi ichingda? Demak, o'zingni o'zing yengish zo'r. Krutoy odamsan. Sen krutoysan deyman. Har bitta ko'rib turgan odam krutoy sog'lom bo'lsa. Krutoy u odam ham, ko'chada yurgan hammasi ham. Manga qaramami yurish turishing bo'lsa, krutoysan, sen ham o'sha yo'ldasan, men ham o'sha yo'ldaman. Просто sal oldinroqdaman, xolos. Sen ham yetib borasan, faqat o'zingga yengilib qo'yma. Birov olib borib qo'ymaydi seni yo'lingga. O'zing borasan yetib. Yengilma bo'ldi deyman.
Da bugun 3 ta toshni ko'taraman deyman, u tosh ko'tarmasin. Bugun 15 ta varaq kitob o'qiyman degan yoki 2 ta bob tugataman degan. Bo'ldi, davay o'pshi yig'indisini olib qaraganda hayot degan kitobni sahifalariga o'zim degan so'zni kirgizib qo'yish kerak, bo'ldi. Oila, ish, mashina, do'stlar, kayf safo, hayot. Ana o'sha sahifalar orasiga o'zimni kirgizib qo'yaman, bo'ldi. O'zim, bo'ldi. Bugungi suhbatda agar oxirgi ishni boshqa qilgan bo'lsangiz, bildingiz nimaga sportsuz komandasi bugun Ahad aka Xudoyor bilan taklif etganini. Men o'ylayman, bugungi suhbatdan shaxsan men o'zim maza qildim, kuzatuvchilarimiz ham maza qildi degan umiddaman va bir narsani albatta alohida aytib o'tib ketmoqchi edim. Bugungi internet olamida, internet zamonidagi trash videolarni ko'rib, sizga o'xshagan bu tomonga qarab harakat qilayotgan, oqimga qarshi suzayotgan vatandoshlarimiz borligidan men juda ham xursandman. Rahmat sizlarga. Bugungi tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiraman va so'nggi so'z o'rnida Sportsuz komandasi uni oila a'zolari sanalgan bizni kuzatuvchilarimizga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Avvalambor men xursand bo'ldim sizlardagi ilmli bolalar borligidan, chunki oldimga juda ko'p jurnalistlar keldi, bes statistika. Sizlarni so'raganimda statistika qildim degani bu xalqqa auditoriyani o'ta hurmat qilgan tarzda ular xohlagan kontentni shakllantirib berish. Bu hammaga emas, bu mashaqqat. Xursandman, ishlarga rivoj tilayman. Kuzatuvchilar bundan-da ko'p bo'lsin. Boya so'zlarimizni o'rtasida o'tib ketgan, qalbni eng o'rtasiga uradigan so'z baxtli bo'lib yuringlar har doim. Omad tilayman hammaga, har doim billa bo'laylik, sog'lom billa bo'laylik, go'zal billa bo'laylik. Qolgan hammasi joyiga tushadi. Shu so'zingizni men ham aytib tugataman. Baxtli bo'ling. Rahmat. Omad tilayman. Kattakon.